PUBG o'zbeklashtirdi. Karantin paytida hayotim o'sha o'tgan. O'zbekistonda PUBG o'sha Tencent kompaniyasining serverlari ham qo'yilganda, pingni tushirish uchun qilingan ish u. Maktab paytida o'qiganimda internet klublardan maktab o'quvchilarini, studentlarni ushlab chiqishardi, reytli bo'lardi. Har bitta avlodni o'zini qiziqishlari bor. U yomonmi, yaxshimi siz bilan men uni ayta olmaymiz. Juda kuchli pro arenaga dunyoga chiqa olgan yigit bilardim. Uni shu payt ota-onasi xohlamadi. Turnirlarda kibersportsmenlarni o'sha arenagacha audio mashinalarda olib boradi. Counter Strike bilan Dota'ni serverlarini bu yerga olib kelish rejalari bor. Yaqinda bitta joyga boruvdim. Do'kon o'sha yerda opa ishlaydi. Ko'pincha men ko'rib turarlarda, bir payt Yaponiyaga ketganimizda yo'q qoluvdim. Ancha katta vaqt mobaynida yo'q edim, ko'rinmayotgandim. Kelganimdan keyin menga juda ham bitta qiziq narsani aytdilar. Aynan mana shu PUBG o'zbeklashdi-ku, ya'ni o'zbek tili kiritildi-ku PUBG degan. O'sha paytga to'g'ri kelib qoldi-da. Men Yaponiyada bo'lgan paytimda Yaponiyada yurganimni storiesga qo'yganman. Keyin mana agarda bizani masalan videolarimizni maktablarda, universitetlarda ko'rishsa, uni ham repost qilib qo'yaman-da. Shu Yaponiyani videolari men o'sha videolarimni maktabda qo'yishganini videosi, storiesi va PUBG endi o'zbek tilida chiqarildi degan storiesim 1-2 kun oralig'ida bir xil bir vaqtda chiqib qoldi-da, ya'ni aralashib ketdi bir-biri bilan. O'sha do'konga borsam, haligi opa nima deydilar, siz Yaponiyaga borib dars berib keldingiz-a, keyin aytgancha anu Yaponiyaga borganingizda PUBG'ni o'zbeklashtirib keldingiz-a deydi menga. Ya'ni butun mana mana shu atrezikka, ya'ni bo'lakka noto'g'ri tushunganlarda, Yaponiyaga borib kimlardir o'qitib, yana PUBG'ni o'zbek tilida kiritilishi uchun qanaqadir hissa qo'shib keldim deb o'ylaganlarda kulib o'rganman o'shanda. Ammo hikoyalaringizda bitta joyi yo'qdi. PUBG o'zbeklashdi degan gapingiz. Rostdan PUBG o'zbeklashdi ham to'g'ri. Sababi mana hech o'ynaganmiz. Ha. Karantin paytida hayotim o'shib o'tgan. Bir bootcamp degan lokatsiya bor, bilasiz. O'sha yerda bir nima desam ekan. SNG davlatlarining orasida O'zbekistonni ham nomlashadi. To есть o'zbek o'yinchilar o'sha yerga ko'p qo'ngani uchun. Anaqa Toshkent. Ya, Doniyor aka mana o'zi PUBG'da o'zbek tili paydo bo'lishi uchun hissani aslida siz qo'shgansiz, katta hissani siz qo'shgansiz, sababchi ham siz deb aytsak bo'ladi. Yo'q, bir sal oldinroq gaplashdik-ku, bu bir odam ish emas, bu strukturni ish, bu yerda ancha ko'p odamlarning hissasi bor, ko'p vazirliklarning ham hissasi bor bu narsada. Sababi bir kompaniya kelar ekan xorijdan, bu PUBG'ni yasagan publisherlar bo'ladimi yo boshqa o'yinni yasagan izlatilar bo'ladimi, O'zbekiston kirarkan etdi ancha muncha vazirliklardan, makonlardan ruxsatlarni olish kerakda. Misol o'zbek tilida chiqishidan sal oldin O'zbekistonda PUBG o'sha Tencent kompaniyasining serverlari ham qo'yilganda, uni deydi pingga tushirish uchun qilingan ish u. U yerda ham o'sha aytganimda ancha muncha odamlarning hissasi qo'shilgan, xususan O'zbekiston kibersport assotsiatsiyasi ham o'zini hissasi bor bu ishlarda. Lekin avvalambor bu hamma narsalar bu necha yilgi nima desam ekan muammoli bo'lib kelganda, ping masalalari bo'ladimi, uni o'zbek tilida yo'qligimi, bu hammasi ko'p muddatli muammolar. Lekin ko'p muammolarni lekin yechimi oxirgi shu 2 yilliklarda o'zini yechimini topdi. Ro'y berdi. Ha. Sababi bunga strukturni reshenya chiqdi. Pastalmi prezidenti chiqdi. Shundan keyin bu narsani mana assotsiatsiya bilan va davlat idoralarini ishlari tezlashib bir yechimlar topilindi-da. O'zi PUBG'ga o'zbek tili kiritilishi asosiy vazifa bo'lganmi yoki mana masalan Tencent li serverini qo'ygandan keyin ha davay o'zbek tilini ham qo'shinglar deb degan gap chiqib qoldimi? Bu ajoyib bir o'ziga yarasha voqealar bor. Deylik, asosiy maqsadimiz bu pingga tushirish bo'lgan. Sababi o'z ping haqida ozgina gapirib o'tsam, shu demak deylik, ko'pchilik aytadi bir qazdir o'yinni o'ynayotganda internetim past deydi. Har doim ham internet past bo'lmaydi, internetimiz sifatli deyarli.
lekin ba'zi birlarida qaysidir o'yinni shu o'yinni kompaniyasini serverlari bizdan uzoqda joylashganini o'zi ham o'yinni sifatini tezligini bir sekinlashtiradi deylik. Shuning uchun serverlarni qancha yaqin bizga joylashgani o'yinni sifatiga ham ahamiyati bor. Shu masalaning yechimini server O'zbekistonda qo'yilgani bir yechim deb ayta olaman. Ya'ni mana oddiyroq tushuntiradigan bo'lsa, PUBG da masalan otish komandasini berganimdan keyin bu komanda serverga borish kerak, server bu narsaga javob berish kerak, keyin sizda rostdan ham personaj otadi. Qanchalik uzoq bo'lsa server, masalan Xitoyda joylashgan bo'lsa, Xitoygacha borish kerak bu komanda, keyin sizga qaytib kelish kerak. To'pa to'g'ri. Shunga sekin bo'ladi. I bu keyin kibersport deymizda o'zida, lekin kibersport ichida juda ko'p disiplinalar bor. Masalan, PUBG Mobile bu atigi bir dona. Bir dona. Ha. I bu mobile kibersport. Kibersportni o'zi ko'p turlarga bo'linadi. Hmm. Demak, konsolning kibersport bor. PC-ning kibersport bor. To'g'ri, personalni kompyuter kibersport deylik. Keyin mobile bor. Demak, hammasini o'ziga yarasha o'zining xususiyatlari bor va standartlari ham bor deb ayta olamizda. Misol uchun PC-ning kibersport o'yinlar disiplinalarida har xil, misol siz bilgan o'yinlar, mana Dota, Counter-Strike. Dota'dagi ping masalasi Counter'dagi pingdan sal pastroq yuradi. Demak, nima demoqchiman bu gapim bilan? Dota'da ping juda katta faktor, lekin juda katta ham faktor emas. Counter-chalik. Bir fikrimni yetkaza oldim? Ha, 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 tushuntiraman. Ya'ni Dota'da qilinadigan tez harakatlar Counter'da qilinadigan tez harakatlaricha muhim emas. Ha, sababi mana biz uchun bir oddiy o'yinchilar uchun bir nima desamki, qiziqish uchun o'ynaydigan odamlar uchun bu narsalar unchalik kerak emas bo'lganda tuyuladi, lekin katta arenalarda kibersport ishlab yo'llashganda bu narsalar juda ahamiyatli ishdi bilaman. Hozirgi kunda mana Dota bo'yicha pro komandalar O'zbekistondan turib o'ynashmoqda. To'g'ri, ular mana tierlarga bo'linadi. Tier 1 komandalar, eng kuchli komandalar deylik. Dunyo tanigan mashhur komandalar. Tier 2 va Tier 3 komandalar bor. O'zbekistonda Tier 1 komanda bor deb ayta olmayman hozirgi kunda. To'g'ri, biz bir o'yinchilarimiz chiqib Tier 1 komandalarda o'ynagan o'zini davrida. Lekin hozirgi kunda Tier 1 komanda full stack deydi buni. To'liq komanda. Butun line o'zbek o'yinchilaridan tashkil topgan jamoa yo'q deb bilaman. Lekin Tier 2 ga harakat qilayotgan, Tier 2 da joylashganlari bor, ular O'zbekistonda turib o'yna oladi, lekin Counter, afsuski Counter Strike bo'yicha full stack o'zbeklarimiz Tier 2 bo'lsa ham, Tier 3 bo'lsa ham O'zbekistonda turib o'yna olmaydi, sababi serverlarning uzoqdaligi va ping masalalari. Shunaqa muammo bor ekan, endi Counter Strike bilan Dota'ning serverlarini bu yerga olib kelish rejalari bor. Buni biz rejalashtirganmiz, payt haligacha xat bilan chiqamiz xorijiy kompaniyalarga. Bilasizmi, bir achinarli hol bor bu yerda. Biz xorijiy kompaniyalarga tinmay yozamiz. Mana misol uchun successful story bu PUBG Mobile Tencent'dan qilgan ishimiz. Lekin Valve kompaniyasi deylik, o'sha Counter Strike, Dota'ni publisheri, shu egasi kompaniyasi. Ularga biz xat hujjatlar bilan chiqamiz, lekin ba'zi birda ularning pozitsiyasi qanaqaki, то есть, ular har doim qatkadir borib qanaqadir aktivni nimadir qilaman deishdan oldin izuchat qiladi rinokda, ertaga userlar sonini hisoblaydi. То есть, undan keyin o'sha foydalanuvchilarning buying powerini ham ko'rib chiqadi. Ular qanchalik shu kompaniyani mahsulotlarini olishini ko'rib chiqishadi va bir qator yana bir kriteriyalari bor. O'shalarga agar to'g'ri kelsangiz, sizga qo'yishadi. I tushunishimiz kerak, O'zbekistondan tashqari va bir qator davlatlar ham bu narsani o'zida bo'lishini xohlaydi. Shunga bizga bunaqa jahondagi kompaniyalarning javobi hozircha prioritetda boshqa zadachalarimiz bor. Sizlarda yuzlar soni kam deydi. Shu bo'lsa kerak sabab nimaga hozirgi kunda ular kirmagan. Tabiiy holat, eshitganman, Meta, ya'ni oldingi Facebook ular bilan gaplashishganda, ya'ni serverni olib kelish uchun gaplashishganda, ular ham shunga o'xshagan javob berishgan ekan, chiroyli qilib, bilishim bo'yicha, lekin soliq to'lashni boshlashdi. Bizda soliq to'lash kerak-ku serverlarni olib kelib ishlatish uchun.
soliq to'lash boshlashgan, lekin hali serverlarni olib kelishmagan ekan. Bu ko'paysa kerak, yani mana kibersport assotsiatsiyasi paydo bo'ldi, ya'ni bu stimulyatsiya qilinyapti. O'shanga foydalanuvchilar soni sekin-sekin, bolalarimiz hammasi to'chni hammasi o'ynaydi o'ylashim bo'yicha. Bu aniq, keyin yana bir shu mavzu bo'yicha bir pozitiv fikrlarim bor. Biz ana shu ko'rib turgan muxlislarimiz kibersport uchun nima desam ekan, kibersport uchun balet kulachkida. Biz hozirgi kunda mana Tencent bilan nimaga biz ko'p gapiryapmiz, mana yaxshi successful story bo'ldi, zo'r bo'ldi, bular qo'ydi, boshqa deyapmiz. Endi tushunishimiz kerak, bunda qiyin emas, siz uchun ham bitta Google qilsangiz, Tencent o'zi nima bu kompaniya? Buni ko'rsangiz, dunyo miqyosida u top 20 taga kirgan kapitalizatsiyasi bo'yicha bu juda katta holding konsernda. Xitoyda hamma yerda Tencent bo'lib yotibdi. Adashmasam WeChatda ham bu kompaniya adashmasam egalik qiladi. Va bu kompaniya bilan bu qilgan ishimiz dunyo miqyosida bizani bir portfoliomizga zo'r o'pit bo'ldi-da. Bir portfoliomizda bor-da endi mana O'zbekiston Tencent holdingi bilan birgalikda mana serverlarni O'zbekistonda qo'ydi deb turib, endi shu bilan boshqa kompaniyalarga, publisherlarga, izdatlarga borishimiz mumkin. Zo'r case, ya'ni shu hozirgi kunda biz O'zbekiston nomidan chiqmayapmiz. Biz shuna harakat qilyapmizki, endi O'zbekiston desak, masalamiz agar uzoqqa ular cho'zib yuboradigan bo'lsa, biz hozir O'rta Osiyo davlatlari nomidan chiqishga harakat qilyapmiz. Demak, qo'shnilarimizga ham bu masala qiziq, yechimi kerak. Biz ular bilan kelishuv qilib turib, misol uchun O'rta Osiyo deydigan bo'lsak, O'zbekiston shu O'rta Osiyoning o'rtasida. Agar bu yerda qo'yilgan bir server bo'ladimi yo bir yechim bo'ladimi, hammaga foyda. Bu qo'shnilarimizga ham foydalikda. Shuning uchun misol bir O'zbekistonning yuzerlari yoki uni ishtirokchilari o'ynaydigan odamlar emasdi, balki O'rta Osiyoni yuzerlarini jamlab turib xorijiy kompaniyalarga chiqishga harakat qilamiz. Mana sal PUBG'ni mavzusidan darrov o'tib ketib qoldik. Sal o'sha qizuv tema u ham. So'ramoqchi bo'lgan narsam boshida mana PUBG'ga o'zbek tilini kiritishgan. Uni kiritish uchun bizanikilar ishlashganmi yoki ularnikilar ishlashganmi? Bundan ham oldin bir savol beruvdingiz mana, ping bu asosiy maqsadimiz dedi. Buni o'zbek tilida kiritilishi nima desam ekan, ikki jamoalarni ishlashidan ketidan chiqib kelgan bir mevasida. Ping yechilgandan keyin ular bilan bir suhbat bo'ldi. Bir o'yinni ichida bir qanaqadir traditsion bir bizani elementlarimiz bo'lishi haqida gap ketdi. O'yinni ichida deylik, bizani arxitekturamizdagi bo'lgan binolar, biz bilgan lokatsiyalar bo'ladimi, shuni o'yinda qilib bera olamiz degandan keyin shu O'zbekistonga tegishli mavzuni chuqur gaplashish boshladik. O'zbekistonni bayrog'i yoki gerbi bor elementlik skinlarmi bo'ladimi bu? Aytib o'tgan lokatsiyalarmi, shuni gaplashish boshladik. Bu bo'yicha gaplashar ekanmiz, nima desam ekan, kelib chiqdi o'shandan. Shu ochilib ketdi-da shu mavzu ham o'zbek tili bo'lishi. Demak, o'zbek tili bu faqat birinchi pog'ona, ya'ni kelajakda ular aytgandek, xaritani ichida, ya'ni PUBG'ning xaritasida qanaqadir o'zbekcha arxitekturaga tegishli binolarni ham ko'rishimiz mumkin. Binodan tashqari biz o'yladi o'sha payt nima desak ekan, bir bizni komandamiz brainstorm qilib bir ajoyib fikr bildirdi. Damas mashinasini qo'yishdi-chi. U PUBG'da ko'rgan bo'lsanglar, juda mashhur mashina bor. UAZ deyiladi o'zi. UAZ-ga o'xshagan mashina bo'lgan ekan aslida. UAZ-ga o'zi bo'lmagan ekan. Shuning uchun Damas'ni nima desam ekan, bu bizani bir tariximiz Damas mashinasi. O'shani shu o'yinga bo'lishi. Ya'ni bu qanaqadir real holati, biz kelajakda balki Damas'ni ko'rishimiz mumkin PUBG'da. Aytadiku, yanada ko'proqni kutib qoling. Ammo yana bitta savolim bor-da. Qarang, o'zbek tili bu mana esimda bo'lgan yagona bitta qanaqadir holat bo'lsa kerak, o'zbek tili o'yinlarga qo'shilganini.
Chunki har doim mana eng qanaqadir asosan ishlatiladigan tilni qo'shiladi-da. Ya'ni aholisi o'sha yuzerlari ko'p bo'lgan tilni qo'shilinadi masalan o'yinlarga. O'zbek tili qo'shildi. Bu demak siz o'ylashingiz bo'yicha qanaqa potensial berish mumkin o'zbek tiliga? Chunki bu saqlanib qoldi desa bo'ladi o'zbek tili chunki tilni juda ham ko'p, ba'zi birlari ishlatilmay ketyapti, yo'q bo'lib ketyapti haftasiga bir nechtasi. O'zbek tili mana eng mashhur bitta o'yinda saqlanib qoldi. Bu albatta mana kibersport mavzusi juda muhim bo'lganidan tashqari bir katta ishga bir qo'l urdi deb bilaman. Sababi o'yin rivojlanishi bu o'z yo'liga, lekin bu o'zbek tilini dunyo bir platformalarda bo'lishi ne ahamiyati juda katta deb bilaman. Mana shu qilingan ish bilan biz o'zimizni, qadriyatlarimizni saqlab qolmamizda. Albatta, men o'zim ham yoshlik davrimda gamer bo'lganman, har xil o'yinlar o'ynaganmiz. Shu ingliz tilini institut davriga kelib o'rganish boshlaganman. Ungacha ingliz tilim yaxshi bo'lmagan deb bilaman. Ko'p o'yinlar o'ynaganimda ingliz tilida bo'lardi, men sal qiynalardim, unda nastroykasiga kirib, boshqa o'rilib tushunmay bir vazifalarni tushunmasdim. Shunda nima desam ekan, yoshligimda o'zim ham bir qanaqadir orzum bo'lardi. O'zimizni tilda bo'lsin o'yinlar yoki tushunarli bo'lishini xohlardim. Mana bir ajoyib bir statistika ko'rib qoldim, informatsiya. Dunyo ilmini 90% ingliz tilida ekan. Keyin va qolgan tillar nechidir foizlardan egallagan ekan. Rus tili misol, nechidir foiz, yana arab tili qanchadir foiz. O'sha yerda men shu o'zbek tilini ko'rdimki, juda kam miqdorda o'rin egallagan ekan. Shuning 1% hammasi. Men hozir aniq ayta olmayman u ko'rgan narsamni hozir ma'lumotini, lekin men bir narsadan xursandman. Biz shuni kibersport assotsiatsiyasi tomonidan o'zbek tilini dunyo platformalarida, mana digital olamda qancha 0.001 bo'lsa ham foizga oshirganimizda. Yangi instrument, ya'ni o'zbek tili raqamli dunyoda ommalashishi uchun qadr kichkina yana bitta instrument. Ertaga misol aytganimdek boshqa kompaniyalar bo'ladimi, kim kirishidan qat'iy nazar, ha, sandan-da ancha kuchliroq kompaniyalarga ham bu vazifani biz yuklaganmiz va bu ishni qilganmiz deb ayta olamiz-da. Bu yaxshi bir case deb bilaman. Ha, juda ham o'zi mana shu narsani aytib berganimda storiesda mana mashinada yozib ketyapman shu storiesni. Shunchaki aytib qo'ydim odamlarga. PUBG endi o'zbek tilida bor deganman-da. Bo'ldi, tugagan shu bilan gapim. Tarqalib ketgan o'sha stories. Rosa shiirli ko'p bo'lgan. Shunga odamlar juda ham ijobiy qabul qilgan bu narsani. Ha, va xususan odamlar har xil bo'ladi. Negativni ham qarashadiganlar bor. Ha, o'yin boshqa. Bu o'yinni biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi, baribir ham o'rni bo'ladi. O'ynashadi baribir. Shuni yo'q, xorijiy tilda o'ynashadi, yo'q, o'zbek tilida. Men o'ylaymanki, o'zimizni ona tilimizda o'ynashgani ancha ongimizni formirovaniyasiga ham katta bir roli bor. 100% qo'shilaman, 100% qo'shilaman. Doniyorga mana o'z aytdingiz, negativ, ya'ni salbiy munosabat bor o'zi kibersportga, o'yinlarga afzaldan, ya'ni kompyuter ko'p o'ynama, там ish to'g'ri ish qilsang-chi, bo'ladigan ish qilsang-chi, doim kompyuter o'ynab o'tirsan. Xullas, hattoki esingizda bo'lsa, men yoshligimda esimda bor, maktab paytida o'qiganimda ana internet klublardan maktab o'quvchilarini, studentlarni ushlab chiqishardi, reytli bo'lardi. Xullas, salbiy munosabat bo'lgan. Kibersport assotsiatsiyasini rivojlanishi uchun, paydo bo'lishi uchun, faoliyatini yuritishi uchun mana shu salbiy munosabat haligacha ham mana shu qoldiqlari salbiy munosabatni xalaqit qiladimi? Albatta bor. Va kibersport assotsiatsiyasini bir vazifalaridan biri ham shu negativ munosabatni pozitivga o'girish. Bu bizni qilishimiz kerak bo'lgan strategiyamizdan biri. Odamlarni bu bo'lgan skeptichni deylik, negativni fikrini o'zgartirish. Bu bo'yicha bir qator ishlar qilinmoqda. Mana misol uchun mutlaq oladigan bo'lsa, hozir kibersport tarixiga qarashimiz kerak-da. Qayerdan keldi? Va bu nima o'zi, bolalar nimasiga uni yaxshi ko'ryapti degan narsalarni ko'rishimiz kerak-da. Men buni bir kibersport bo'yicha tushunchasi bor odamdek emasdi. Men bir
boy aytganingizda ikkita do'st ko'rishib qoldik va buni bu mavzuga bo'lgan men o'zim fikrimni yetkazmoqchiman sizga. Shaxsiy, subyektiv. Demak, men buni o'zim uchun analiz qilsam, mana shu mana dodalarimiz davrida o'zligini intereslari bo'lganda, o'zining qiziqishlari bo'lganda va o'zining hobbilari bo'lgan va o'zligini ko'ngil ochar mashg'ulotlari bo'lgan. Mana ular paytida juda mashhur sport deb bilaman. Misol boks, futbol, boks. Boks, futbol va bir qator sportlar bor va hozirgi kunga kelib ular yetib kelmadi ham. Yoki bizni atrofimizda yo'q bo'lgan populyatsiyasi kamaygan deb ayta olaman. Misol, men yoshligimda shu odamlar shu televizorda ba'zi sportni ko'rib qolsalar, o'sha men tushunmasdim uni qonunlarini ham, nima ochko qanaqa qilib hisoblanishini ham, pravilalarini ham tushunmasdim-da, misol uchun Formula 1 da ham kuzataman, uncha yaxshi tushunmayman. Demak, bu meni qiziqishimda emas bo'lgan sport. To'g'ri, hamma bir xil bo'lishi kerak emas, bir xil qiziqish bo'lishi kerak emas. Men nima demoqchiman bu gaplarimni? Har bitta avlodni o'zini qiziqishlari bor demoqchiman. Demak, katta avlodda shu deylik eng mashhur sportlar bo'lgan bo'lsa, undan sal keyingi avlodda umuman boshqa sportlar bo'ldi. Mana deylik, oldingilar UFC ni unaqa ko'rishmagan. Mana boks dedik, futbol dedik, lekin UFC hozir bizda sal kattaroq avlodni qiziqishi bo'ldi. Shu biz ham kirib ketdik o'sha avlodga. Demak, hozirgi davri yangi nima desam ekan, qiziqishi bo'lib qoldi. Va bizdan keyingilarning ham qiziqishlari bo'ladi, albatta. U yomonmi, yaxshimi siz bilan men uni ayta olmaymiz yoki bizdan boshqalar ayta olishi kerak emas. Na, sababi har bitta avlodda o'zining qiziqishi bo'ladi va u avlod uchun bu norma. Va bu avlod uchun bu kerak narsa-da. Sababi tasavvur qiling, siz bilan men o'sha bizning avlod deylik futbolga qiziqadi, lekin sizning adalaringiz yoki yana kimdirlar kelib turib futbol o'ynama. Sen bor undan ko'ra curling o'yini. Bizning yoshligida shu mashhur bo'lgan desa, shaxmat o'yini. Ha. Siz qanaqadir ma'noda obshtvodan, jamiyatdan ajralib qolasiz. Tushunasizmi? Hech kim ayta olmaydi u jamiyatdan ajralib qolganing yaxshimi yoki yomonmi. Lekin bir qanaqa aytsam, sotsialni emas bo'lgan odam bu ko'pincha yutib qo'yadi. Sababi hamma odam baribirga ham davri qana qilib yana jamiyat nimaga qiziqsa, siz ham shu narsalarga qiziqsangiz, sizlarda qanaqadir umumiy mavzular paydo bo'ladi, qiziqishlar paydo bo'ladi. Bemalol haligi mana ishxonaga keldingizmi, o'qishga keldingizmi, odamlar yengi-ku, ular bilan o'zaro til topishib ketish uchun qanaqadir o'zaro qiziqadigan mavzularingiz bo'lishi kerak. Shunga agarda mana qaysidir odam butun jamiyat qiziqadigan qanaqadir madaniyatga qiziqsa, u ham atrofdagi odamlar bilan topishib ketadi-da keyin. Bu narsani chuqur o'ylab ko'rishimiz kerak-da. Men bolalarimizni, mana ham mana farzandlarim bor va ularni bir nimadir quvvatganda harakat qilishim kerakki, ograniched qilib tashlashim kerak emas-da. Sababi men bilmayman ertaga ular ulg'ayib katta bo'lgan muhitda nima to'g'ri bo'ladi-yu, nima noto'g'ri bo'ladi. To'g'ri katta bunda nima desam ekan, to'g'ri va noto'g'rilik tushunchalarimiz hammamizda oq va qorani belgilab olganmiz. Unga xalaqit bermagan narsalarda bolalarda bir svoboda bo'lish kerak deb bilaman-da. Va bundoq qilib olib qaraydigan bo'lsak-da, mana o'zi mavzuimiz nimadan boshlandi? Kibersportga bo'lgan negativ xalaqit qilyaptimi yo'qmi degan narsangizga shuni aytmoqchimanki, mana xalaqit qilayotgan odamlar shu narsalardan qo'rqyapti-da, ular bilmagan narsa rivojlanib ketayotganidan qo'rqyapti-da. Hay, shoshilmanglar. U balkim keyingi avlodda bir normasi bo'lib qolar va o'g'lingiz yoki shu farzandlaringiz o'sha keyingi avlodda yetakchisi bo'lar shu mavzularda. Telefon masalan. Odamlar masalan telefon ishlatganligi salbiy qarayirdi, doim telefonda o'tiradi deb. Hozir masalan IT ni yaxshi tushungan odam topishib ketgan, o'zini bemalol developer bo'ladimi, ilovalarni ishlab chiqaradimi, jamiyatda joyi bor, ishlaydigan joyi bor, industriyasi bor, qatti ishlashi mumkin. O'shanga juda ham to'g'ri aytasiz, qo'shilaman. Yaxshimi yomonmi bu narsa bo'ladi birinchidan, keyin unga
juda ham to'g'ri gap aytdingiz. Oq bilan qorani ajratib qo'yganmiz, bu narsaga xalaqit qilmaydigan va munosabati yo'q narsa deb bolaga ozodlik berib qo'yish kerak. Chunki men o'ylayman, mana xalaqit qilayotgan bo'lsa kerak-ku rostdan ham assotsiatsiyaga. Bu men mexanizmni qanaqa ko'ryapman, masalan, mana kibersportga keyingi avlod qiziqish kerak-ku. Keyingi avlod bu yosh bolalar. Yosh bolalarni ota-onasi kontrol qiladi. Ota-onasi agarda salbiy munosabatda bo'lsa, keyin kibersportga bola mana shu industriyaga kirishib ketishi qiyin bo'lishi mumkin. Va mana shu savol tug'ilyapti. Ya'ni bu savolga javob berish tushunarliroq savol bo'lsa kerak, javob berish uchun ota-onalarni mana fikrini o'zgartirish uchun kibersport bo'yicha. Ya'ni ijobiy tarafga. Kibersport hozir odamlar so'rab ko'rishi mumkin, mana to'g'ri dasturchilar o'zini topib ketdi, hammasini ishi bor. A kibersportda odam o'zini qanaqa qilib topadi, savol berish mumkin. Professional sportsmen bo'lsa pul topadi, turnirlarda ishtirok etadi, o'zini shu narsaga bag'ishlaydi-da, u topib ketadi. Ijobiy taraflari. Ha, ijobiy taraflari. Shu ota-onani qanaqa qilib, ota-onalarni qanaqa qilib fikrini o'zgartirish mumkin. Keling harakat qilib ko'ramiz. Bu narsani o'zgartirish baribir hammani odam o'zining ishi-ku. Shuni bir ijobiy tomonlarini bir sanab chiqaylik. Biz boya aytganimdek, biz strukturani qarashimiz kerak. Kibersport qayerdan kelyapti va nima bo'yapti-da? Mana o'zi har doim tradition sport bilan kibersportni men parallel o'tkazaman, sababi tushunishimiz uchun-da, nima haqida gap ketyapti. O'zi kibersport mana siz uchun ham, men uchun ham shu 90, 2000 yillarda chiqib kelib, mashhur bo'lib, hozirgi holatiga keldi va bunday qarasak, tarixi 30 yil. Misol, plus minus. Va kibersportni 30 yilligi tarixini bu fenomen deb ayta olamanda. Sababi tradition sportlarda, boshqa sportlarda 1 millionta user yig'ish uchun yoki qanchadir 1 milliontadan ko'proq user ishtirokchilar yig'ish uchun tradition sportlarga asrlab vaqt kerak bo'lgan. Tushunasizmi? Da, to'g'ri. Buning bir sababi o'zi mana bir ko'rsangiz, mashinani 1 millionta odam haydash uchun juda katta vaqt kerak bo'lgan. Tam lampochka, uylardagi lampochka svet elektr energiyasi ishlatish juda katta vaqt kerak bo'lganda bu narsalar. Lekin men eng tez userli yig'gan narsalardan biri bu internet ekan. Internet foydalanuvchilar tez yig'ilgan ekan va mana undan keyin mana sotsialni seti deydi, mana ijtimoiy tarmoqlari ham juda tez yig'gan ekan, millionta user. I hozirgi kunda kibersport bu nima desiz, bu shu internet olamida, internet platformasida yaratilgan sport. Va bu sport rivojlanishi uchun juda qisqa vaqt kerak bo'pti, qarang, mana userlar sonini yig'ib olish uchun. I hozirgi kunda men kibersportmenlar bilan bog'lanib turaman, gaplashaman-da. Ularni ko'p bilan gaplashganingizda o'zingiz ham juda qisqa vaqt ichida tushunib olasiz. Bu odam kamida ikkita til biladigan odamda kibersport o'yin o'ynayotgan yigitlar. To'g'ri, hammasini deb ayta olmaymiz. No, katta qismi ingliz tilini nima bo'ladimi, boshqa tillar bo'ladimi biladi-da, chunki har birta kompyuter o'ynagansiz. Mana har birta kompyuter o'ynagan odam xorijiy tillarni bilmasa hech qiyin-da davom ettirish. Keyin yana ikkinchi plus qilib ayta olaman. Har birta gamer deylik, kompyuterni tilini biladi. Sababi mana hozir borib turib bir o'zingizni banker do'stingizga borib turib Windows perustroyka qilgan yoki DDR nima, yo video karta nima desiz, sal qiynalib qolishi mumkin buni javobini bergani. Lekin har birta gamerga borib turib shuni kompyuterni yoyib qo'ysangiz, sizga aytib beradi-da, bu nima, nima qiladi, nimaga javob beradi. Yoki masalan, mana internet savodxonlik degan narsa bor, ya'ni odam internetni qatkadir kirsa yo'qolib qolmasligini anglatadigan narsa, yoki masalan, interfeysni yo'qolib qolmasligini ta'minlab beradigan narsa. Mana masalan, men dodamda telefon paydo bo'lganda, smartfon paydo bo'lganda rosa tushuntirganman-da, bu mana bunaqa bo'ldi, mana bunaqa bo'lsa nima bo'ladi deb.
va intuitivni, ya'ni intuitsiya orqali o'zlari tushunolmaganlar-da, nimani qilsangiz nima chiqib keladi. Ya'ni hamma narsani tushuntirish kerak bo'lgan. A, mana rostdan ham oldin gamer bo'lgan odamlar, o'zi mana yangi avlod shu narsalarni topishib keta oladi bemalol. Ya'ni interfeysga o'tkazib qo'ysangiz uni, mana kompyuter menyusiga kirgizib qo'yasizmi, o'yinni menyusiga kirgizib qo'yasizmi, topib ketadi-da qattiq nimaligini. Keyin juda ham bitta gapingiz yoqdi. Sport bilan kibersport paralel qo'yaman dedingiz-ku. Agarda chuqurlashsa, men o'ylaymanki, kibersport bu shaxmat bilan aktiv sportni kombinatsiyasi. Chunki kibersportda reaksiya kerak va strategiya kerak. Shaxmatda strategiya kerak, aktiv sportda ko'proq reaksiya kerak. Masalan, Dota o'ynaydiganlar. Ular o'ynagan paytda reaksiya ham kerak va shu bilan birgalikda qatta nima bo'yapti, qatga borish kerak, nimani terish kerak, nimalarni yig'ish kerak, shuni hammasini o'ylab strategiya qiladi-ku. Va yana qo'shimcha sifatda aytishim mumkin, mana ota-onalar kibersportsmenlarga qaraganda mana shu narsani anglashmaydi, ya'ni bu intellektni talab qilishni ham bilishmaydi, tushunishmaydi. Nega? Chunki professional bo'lmagan odam, ya'ni o'zini bag'ishlamagan odam, u rostdan ham faqat reaksiyaga o'ynab o'tiradi, ya'ni o'zini o'ynatib o'tiradi. Counter Strike o'ynasa, prosta otishib yuradi. Professional komandalarda boshqachaku, ular aniq bir nima deydi, strategiyani ushlab turish kerak, raqobatchini qanaqa aldashni bilish kerak. Agarda faqat reaksiyasiga ishonib o'ynasa, professional sportni yutqizib ketaveradi. O'shanga o'ylaymanki, agarda ota-onalar bu yerda intellekt ham juda ham katta rol o'ynagani tushunsa, doq tolerantliroq bo'lib qoladimi deyman. Shu joyda o'zi to'xtalishimiz ham kerak. Sababi kibersportni traditsion sport bilan bir qanaqadir qiyoslayapmiz. Lekin bu qiyoslashimizdan maqsad bu biri yaxshi, biri yomonligida emas. Buni o'ziga yarasha afzalliklari bor va buni ham o'ziga yarasha afzalliklari bor. Bu bittasini tanlaylar degan narsa yo'q. Keyin kibersport o'zi ham bir qanaqadir bu bitta sport deb tushunishimiz kerak emas. Kibersport bu bir olam. Bu sport deganda siz ayni qaysidir sportni tushunmaysiz-ku. Kibersport deganda ham siz bir ayni bitta sportni tushunmaysiz, sababi buni ichida har xil disiplinalar bor-da. Misol uchun mana futbol bora, e-futbol bor. Uni bir alternativasi. Misol uchun basketbol bormi? E-basketbol bor. То есть elektron basketbol. И strategiya bo'yicha strategik mishleniyani oshiradigan qaysidir kibersportlar bor. То есть strategiya o'yinlari bor. Reaksiyani yaxshilash uchun qanaqadir shooterlarimiz bor. Demak, aytmoqchimanki, kibersport bu o'ziga yarasha bir olam. Ichida har xil yo'nalish bo'yicha disiplinalar bor. Va bir statistikalardan gapiradigan bo'lsam, kibersport gamerlari, sportsmenlarini o'ylash, fikrlash bir nima desam, qobiliyati yuqori hisoblanadi. Sababi har bitta shu strategik o'yinlarda juda katta bosim, bir arenada tasavvur qiling, turnir juda katta bir prizovoy fondga bo'lgan paytda 5 yigit bir intellektual o'yinda tez qaror qabul qilish kerak. Stress ostida tez o'ylash kerak. Ha, bu ichiga hamma narsa kirib ketadi. Reaksiya bo'ladimi? Shu fikrlash doirasimi, IQ sini bir ko'rsatish bo'ladimi? Hammasi kirib ketadi ichiga. Xavfsizroq ham. Ham xavfsizroq. Ha, bir keyin kibersportni bir qator yana nima desam afzalliklari haqida gapirmoqchiman. Kibersportni menga bir juda yoqadigan xususiyatlardan biri kirish nuqtasi juda oson. Demak, tasavvur qiling, siz mana hozir necha yoshdasiz? 27. 27 yoshingizda qaysidir sportga kira olaman deb bilasizmi, traditsion sport? Professional darajada yo'q. Yashang. Shuni aytmoqchimanda, ba'zilarida bir qanaqadir klima qo'yilmayapti, то что bu sport saniki emas, sen уже kech qolding, poyezding o'tib ketdi degan gap bor. Yoshligingdan shu bilan shug'ullanmasang, bo'ldi, professional bo'la olmaysan. Уже kira olmaysan degan tushuncha bor.
To'g'ri, hammada har xil vaziyat bo'ladi. Bir qator sabablar bor, nimaga u kira olmaganini-da. Endi ular haqida gaplashmoqchi emasman. Men ularga ham imkon bo'lishini haqida gaplashmoqchiman. Kibersportni umuman qilib oladigan bo'lib qarasak, yosh tanlamaydi. O'ynab ketib pro arenasiga chiqqungacha. To'g'ri, qancha yosh boshlasa shuncha yaxshiroq bo'ladi reaksiyalar boshqalarga-ku, lekin qanaqadir imkoning yo'q degan bir qanaqadir limitlar bu yerda yo'q. Va yana bir menga yoqadigan jihatlardan biri, men nima desam ekan, asobiy bolalarimiz uchun ham imkoniyatlar bor bu yerda. Demak, deylik, qaysidir o'yinlarda faqat shu bir klaviatura yoki mishka bilan o'zida o'ynab keta olasiz u kibersportda. Qaysidirlarda faqat joystikni o'zi bilan o'ynab keta olasiz. Ya'ni jismoniy holatni ham tanlamaydi kibersport. Shu ya'ni yosh tanlamaydi dedingiz-ku, men yosh tanlamaydi dedingiz-ku, men aytish qo'shishim mumkin, genetikani ham tanlamaydi. Masalan, boks qaysidir bola juda ham yaxshi ko'rishi mumkin-da, professional bo'lgisi kelyapti-da, genetikasi bo'y past, ozg'in, sog'lig'i anaqa yaxshi emas, masalan, bo'la olmaydi hech qachon boksyor. Bu yerda imkoniyatlar hammada teng qatnasha oladi. Hozir mana dunyo bo'ylab female kibersport ham rivoj olmoqda. Ayollar sport. Ha, o'tgan yil jahon chempionatida shu har xil davlatlardan ayollar komandalar ham chiqib o'ynashdi, o'zini sinadi. Keyin menga juda ko'p gapirishadi, kibersportda bu qanaqa qilib ko'p bir kompyuterda o'tirib o'ynaydi, u xavflimi, xavfsizmi debdi. Men aytaman, to'g'ri, me'yorida trener nazoratini ostida qilingan trenirovkalar hech qachon bir zarar yetkazmagan. To'g'ri, hamma narsani me'yoridan ortig'i bu har doim ortiqcha. Agar shu buni lat yetkazadimi yo'qmi, me'yoridan ortiqligi deb savol beradigan bo'lsangiz, ana yo'qmasa katta sportni, traditsion sportlarni har bittasiga borsangiz, ko'rsangiz bo'ladi. Qanaqa darajada travmalar olish mumkin? Naryoda tursin, ko'z zriniya yomonlanish naryoda tursin, butun umr qanaqadir sotresiya, oyoq sinadi, bir balo battar, o'tdi maksimum barmoq izi nodroq qolsin. Unaqasini eshitmagan ekanman. Shu ko'pchilik anaqadan qo'rqadi, shu ko'ziga ziyonmasmi deydi. Endi tushunishimiz kerak, zamon rivojlanib bormoqda. 2000-yildagi kompyuterni nurlar mana mana. Bu kompyuterlar bilan va hozirgi kundagi kompyuterlarni sifati berayotgan anaqasi, nima desam ekan, nurlanishi umuman boshqa bo'lsa kerak. Plus. Men bir kompyuter usta bir tushunadigan odam sifatida aytmayapman. Men bir umumiy qilib aytyapman. Buni agar tushunadigan sizlarda mutaxassislar bo'lsa, shunga hamma biladi bu narsani. Hamma biladi bu narsani. Dunyoda kibersportda jamoalar bor, juda ham mashhur jamoalar bor. Hattoki mana shu jamoalarni ichidagi kibersportmenlar kibersport bilan qiziqmagan odamlar ham ularning ismlarini biladi, masalan, Simple va hokazolar. O'zbekistonda shunaqa faqat O'zbekistonda tanilgan emas, boshqa davlatlarda ham tanilgan qanaqadir jamoa bormi qaysidir disiplina bo'yicha? Suhbatimizdan boshida men aytib o'tdim. Tier 1 komandalarida o'zbeklarimiz o'ynagan deb. Buni yaqqol misollari bor. Sanayko degan bir o'yinchimiz bo'lgan, o'zbekistonlik. Pro Arena, Dota Pro Arena da o'ynagan. Men endi hozir sal islomiy turumman, jamoasini endi hamma ma'lumotlarni beriladi. Adashmasam, u yigit Navi'da o'ynagan. Navi'da o'ynab, katta Pro Arenalarga chiqqan. Undan tashqari yana bir o'zbek yigitimiz bor, Sanjik. Sanjar ismli. U ham Virtus Pro jamoasida, Tirbir komanda, endi ham o'zini ko'rsatgan Pro Arenada yaqin-yaqingacha ham o'ynaydi. Undan tashqari men yana bir yigitimiz haqida gaplashib o'tishimiz kerak. Bu kibersport deganda bizacha mana bir chegaralab qo'ymaylikda fikrlash doiramizda. Faqatgina o'yinchi, yo'q, kibersportda har xil mutaxassislar bor. Kibersport bu aytganimda bir olam. Yetti o'ziga yarasha o'zini operatorlari bor. U boshqa sportlar trenerni operatoridan boshqacha bo'ladi ular. Trenerlar bor, murabbiylari bor. Bu degani bir
ekosistema bitta o'zini har bitta yo'nalishi bo'yicha mutaxassislari bor. Shu aytganimizdek, spetsialistlar bor translyatsiya bo'yicha, u bu yerdagi mana sizni suyuzdagi translyatsiya bo'yicha u boshqa umuman ettigi bilan. Ya'ni kibersport shakllanishi uchun o'tta nafaqat o'yinchilar, yana juda ham ko'p boshqa sohadagi mutaxassislarga joy bor. Ha, talab bor bunga. Joy bor deb aytadigan bo'lsak, bu juda premyushat qilib qo'ygan bo'lamiz. Bitta talab bor. Sababi bu aytganimizdek, tarixi 30 yillik nomus plus minus. Demak, u yangi bo'lgani uchun biz hozir mana kirish tochka vhodi eng zo'r paytida, spetsialistlar uchun bo'ladimi? Bitta juda ko'p imkoniyatlar bor. Kimdir olsa, ana turnirni operator bo'lsa. To есть kibersport bo'yicha men turnir qiladigan odam bo'laydi. Kommentator bo'lsam, kimdir olsin pro kommentator bo'lsin. Dunyoda sanoqli kommentator bor pro o'rinda. Dunyoda sanoqli bor turnir operatorlar. Mana ko'pchilik hozir ko'rvas bir yoshlarimiz bo'ladi, boshqalarmi biznes qilaman desa, kimdir qilgan ishni qaytarishadi. Sinalgan sxemani ishlatishadi. Qolmadi-ku, boshqa nima qilamiz yana deydi. Voy, mana ko'zingni oldi turibdi. Yangi bir industriya yaralmoqda-da. Ketdi bitta o'yin yasash. Bilasizmi, qanaqa katta bir rinok bu hozir? Bu bitta odamning gapini eshitdim. O'yin kompaniyalari neft kompaniyalaridan qanaqadir ma'noda kuchliroq bo'lib ketishi. Sababi siz bir nimadir полезный ископаемое qazishingiz uchun yerda narsa bo'lishi kerak avvalambor, keyin uni qazib olish oson ish emas. Ancha-muncha narsalaringiz bir texnika, оборудование kerakda. O'yin kompaniyalarida xomashyosi yo'q bo'lgan, to есть bu yerda 4 ta deylik misol studiyada o'tirgan 4 ta spetsialistingiz o'yin yasaydi va bunga hech nima kerak emasda, shu intellekt kompyuter. Da. I bu bular yetkazayotgan rinok olib chiqayotgan mahsulotining oxiri yo'q. Xohlagan payt xohlagancha chiqazaveradi. Bir nefti yoki bir nima полезный ископаемое tugashi bor. Mana aytadiku, zapasi deydi, buncha yilgacha deydi. O'yin industriyasida bu narsani bir qanaqa ma'noda oxiri yo'q. Azgina tarixga qaytadigan bo'lsak, bizda o'zimizda ham assotsiatsiyaga kelishimdan sal oldin Arkred degan jamoani bir rahbari bo'lganmiz. Bu komanda O'zbekistonda o'sha payt yagona pro komanda deb nomlab ayta olamiz. Sababi o'sha paytlar mana sal oldin ham o'zingizga aytib beryotgandim-ku, O'zbekistonda kibersport komandasida oylik to'lanmasdi u paytlar. Biz o'sha payt hobby bo'lib, o'zimiz yaxshi ko'rganimizdan kirdik-da, Counter Strike Dota yo'nalishi bo'yicha bolalarni chaqirib ishga olamiz, Proaniyaga chiqamiz, xorijga chiqamiz deganimda, o'ynaylar, oylik beramiz, o'ynasanglar bo'ladi. Oylik ham beramiz. Hali sizlar oylik ham berasizmi degandek bo'lganda, shu tashkillashtirar ekanmiz shu arka jamoasini o'sha paytlar shug'ullanganimda. Biz men endi kak rahbar bo'lib bir nimani tepadan turib emas, biz men o'zim qatnashardim-da shu podbor igrokov, ular qaysi disiplinada, ularni kontentda, to есть proyekt qanaqa zapuskatsiya qiladi, qaysi turnirlarda qatnashadi, xorijga qanaqa qilib struktura qanaqa, to есть ijrochi direktor bo'lgansiz. Bu hobby bo'lgani uchun qanaqadir juda qattiq muhabbatim ketganda bu jamoani yaratilishiga. Va o'shanda men endi aytyapman, buni mana shu paytda ham shu mavzu bo'lgan ekanda, ota-onalarni negativni mishlaymiz. Sababi men Counter Strike bo'yicha jamoa yaratayotganimizda bitta yigit bor edi, Nukus shahridan edi va uni talant deb bilardim-da. Juda kuchli pro arenaga dunyoga chiqa olgan yigit bilardim. Uni shu payt ota-onasi xohlamadi. Kesin dedim, biz yotishga yotoqxona qilib beramiz, hammasi bootcamp deydi bizni tilda, ofisni bootcampda yotoqxonalar bo'ladi, hamma uslubi bo'ladi, qatnashsin, o'zini ko'rsatsin, xorijga keta oladi, bu yerda oyliklar yaxshi deb hamma narsa tushuntirganmiz, tushunishmagan va shuning uchun biz bir proyektga qo'l urganmiz. Dunyo optidan qarab bu narsa bo'lgan, dunyodagi tajribadan qarab
kibersportni faqat nafaqat pro o'ynash, uni to'g'ri propagandasi, uni streamingi degan mavzu ochilgan bizda va shu bo'yicha proyektlar qilishni boshlaganmiz. O'sha paytlar PUBG endi ommalashib bormoqda. Bizda pro PUBG igroklari emasdi. Nutqi yaxshi bo'lgan, orator talantlari bor bo'lgan qizlarni, yigitlarni chaqirib, bir kamera qo'yib berib, xonani chiroyli afarmlenya qilib, ularni streaming qilishni boshlaganmiz. Bu nima beradi desiz, bu to'g'ri kibersportni to'g'ri propagandasi. Hozir o'sha bolalarning orasida kimdir mashhur bo'lib ketgan. O'sha payt qizimiz ham va yigitlar ham hammasi mashhur bo'lgan. Но hozirgi kunga kelib bu uspeshniy proyektlarimdan biri Yakuza. Yakuza ham o'sha payt 3-mi 4-chi kelgan odam bo'lgan bu proyektimizga. Lekin hozirgi kunda qanaqadir ma'noda birinchi. U mana savolingiz aytibsiz-ku, dunyoda tanilgan. Yakuza yaqol misoli buni. Sababi bir qanaqadir ma'noda fenomen bo'ldi shu yigit. U yig'gan promotorlar nafaqat O'zbekistonda bo'lgan, dunyoga ham chiqib ketganda bir paytlar ko'rdik. O'zbekistondan ko'ra Rossiyadanmidi yo qaysi davlatdan ko'proq ko'rishar ekan bu yigitni. Sababi bizning kontent rus tilida bo'lardi. Hozirgi kunda aralash bu kontentimiz. Bu yigitni o'ziga Tencentni o'zi taklif bergan. Bizda ishlagan san. Sen shunchalik mashhur bo'lib ketibsan, shu katta auditoriya yig'ibsan. Deb kontraktdan bergan, buni ishga olgan. O'zbekistonda Tencentni bir qanaqadir ma'noda ambassadori. Bilmagan ekanman. Bu ofitsial oyligi ham bor buni ulardan. I bu Tencentdan tashqari bir qator kompaniyalar unaqa yigitlarga kel bizda ishla, bizani o'yinni o'ynagin, translyatsiya qilgin. Chunki biz boshlaganimizni bunaqa chuqur o'ylamaganmiz. Bu bizning o'rib ketaldi-mi? Ha, biz hobbimiz bor, biz yaxshi ko'ramiz, shuni qilamiz. Mana maqsad. Ko'pchilik hozir qanaqa qaryapti? Net tiksam nech pul olaman? Yo'q, bu unaqa ishlamaydi. Bu odam bir narsani yaxshi ko'rib qilish kerak. Mana shu har bitta shu Arkret jamoasidagi yigitlar, hozir men Arkretdan chiqib assotsiatsiyada deman-ku. Yigitlarni buni ko'ryapman, hayot yo'lini kim nimani ko'zlagan bo'lsa shunga erishdi. Mana shu Yakuzani o'sha payt bizga ishga kelganda maqsadi bo'lardi, men uy olishim kerak, onamga mashina qilib berishim kerak. Adashmasam shu yigit shu ham bo'lsa kerak. Erishdi, sababi bir telekanalga chaqirishgan ekan, aytdi, nima berdi senga kibersport, nima bo'ldi, kuni bilan anaqa o'yin o'ynaysan, oilani kim boqadi, yo'g'otsa, hay opa dedi, men dedi, ikkita uyim bor dedi, onamga bunaqa zo'r inamarka olib berdim dedi, oyligim oyki, bunaqa dedi, ular lol qolishdi. Yo'q, kibersport dedi, bizga tushuntirishi deganday qilib. Bu ham o'sha blogerlikka o'xshagan narsa. Mani ham haligi nima deydi, yaqinda mana ZAGSdan psixdispanserdan o'tayotganimizda mana kelin bilan o'tiribmiz, nima ish qilasiz deb so'raganda blogerman desam, to'q qaraganda bloger ham ishmi deydim, deb yozib qo'yibdi nimadirlar. Out of topic, menda ham shunga o'xshagan bir voqea bo'lgan. O'sha O'zbekistonda qanaqa endi suvchilikka borganda shu sabiserni chaqirishganda men sizga psixolog savol bergan ekan. Shu nima ish qilasiz deganda, shu paytlar endi kibersport bilan shug'ullanaman deish uyat narsa bo'lgan ekanmi, nima bekitganman shu narsani. Bo'lajak qaynatam oldida men misol temir savdosi bilan shug'ullanaman yoki boshqa ishlarni aytganman-ku, lekin kibersportni rivojlantirishim va bunga bo'lgan muhabbatim, qiziqishimni uyalgan bir paytlarimiz ham bo'lgan ekan. Bu nafaqat menda. Shu narsa menga shunchalik tegganki, nimaga men uyalmayman qotgan ishimdan-da. Oradan vaqt o'tib, men o'zimni o'sha jamoa bizni jamoaga kelib turib aytaman, biz shunaqa o'rganib olib chiqishimiz kerak, bir sportni shunaqa harakat qilishimiz kerak. Shu bir O'zbekistondagi qaysi kibersportmen bo'lmasin yoki o'yin yasuvchi yigitmi, boshqami, shu borib turib qaynatasiga sabisidini borganda men kibersport bilan shug'ullanaman degani uyalish kerak. Ha, yoki kibersportmenman degishga uyalish kerak emas degan bo'lus. Maqsadlarni ham ko'zlagan. Mana shunaqa bo'lsa u
To'g'risi aytsam, keyin mana bizani bolalarimiz paydo bo'lganda ularga sovchi keladi-ku. O'sha payt kimdir kiber sportsmenman yoki bloger desa, davay. Bering, bering qizingiz. Doniyor aka, endi shu mavzudan kelib chiqib yana bitta savol. A mana o'yinchilar qanaqa qilib pul topishadi? Oylik berganmiz deb aytdingiz, bu tushunarli. Yana nima? Bu umumiy savol bo'ladigan bo'lsa, bu faqatgina o'yinchilarga tegishlimi savolingiz yoki bu industriyadagi oilalarga? O'yinchilarga. Mana o'yinchilardan tashqari agar endi muxlislarni qiziqtirishi mumkin, ba'zi bir yosh gamerlar. Menda o'yinchilik talanti yo'q. Murabbiy bo'lgim kelyapti shu bir qasdir muxlislarimizda shunaqa savollar ham bo'lishi mumkin. Shunga keling, umumiy qilib gaplashib ko'ramiz. Bu narsani avvalambor lokalni gaplashaylikda. To'g'ri, bizda qancha bo'yapti oyliklar va qo'shni davlatlarda va dunyoda. Biz shu Arkred jamoasi bilan bir hobbi proyektimizda shu payt misol komandada biz har doim xohlardikki, bir xil oylik bo'lsin, yuqori oylik bo'lsin derdik, lekin baribirga ham ba'zi bir o'yinchilar bo'ladi, ular nima desam ekan, yavni lider deb va ularga ko'proq oylik berishingizga to'g'ri kelar ekan. Bu narsa bilan to'qnashganmiz. Endi biz shu boshlaganimizda taxminan oyliklar 4 million, 5 million atrofida bo'lardi. Bu startup loyiha uchun nima desam ekan, bir endi start uchun bir yaxshi oylik deb bilganmiz. Zo'r, chunki mana Arkredda o'ynagan Isfandiyor tanishim shu narsani oylik berishadi deganda, mana voy, oylik berishadi deb hayron bo'lganman. O'shanga polibom zo'r. Bu rostdan ham o'yinchilar tomonidan aytadigan bo'lsak, bu o'sha paytga, o'sha periodga bu bir yangilik bo'lgan. Ham o'yin o'ynaymiz-ku, ham pul olamizmi? Voy, zo'r ekan-ku, ish degan gaplar ko'p bo'lardi tushunmaydigan odamlar tomonidan ham. Hozirgi kunga kelib bu narsalar oshgan. Endi Arkad jamoasida men upravleniyasidan ketganim uchun ulardagi o'yinchilarni oyligini ocha olmayman-ku, lekin o'rtacha O'zbekistonda oyliklar haqida gaplashaylik. Misol Counter Strike yoki Dota o'yinchilari odatda misol mening fikrim 6 milliondan shu 12 milliongacha olyapti deb bilaman. Endi u qaysi urvindagi jamoa tier nechidaligiga bog'liq, qaysi pozitsiyada o'ynaydigan o'yinchi va uni qanchalik ishga bo'lgan mas'uliyati hammasini nobatga olgan holda. Xuddi futboldagi masalan. Kerak bo'lsa, lekin bir umumiy qoidalaridan chiqib ketgan hollar ham bo'ladi. Masalan, 20 million oylik o'yinchilar ham chiqib qoladi. Sababi bu qanaqadir ma'noda top o'yinchi bo'lsa agar. Ya'ni Arkred O'zbekistonda o'yinchilarga oylik beradigan yagona jamoa emas. Bu aytdim-ku, bu bir startida shunaqa bo'lgan. Hozirgi kunda Arkreddagi pro komandalar ham ko'payib qoldi. To'g'ri, ular balkim dunyo urvinida pro komanda emasdir, lekin shunga intilishyapti. Bir qator komandalar bor, misol uchun men bilganlarim esa bo'ladimi ular? Valkyrie jamoasi bor, mana gaplashib o'tdik. TT degan yaxshi bir jamoa bor va ular bir qator, ularda men ham bilaman, stabilni oylik bor. Shu. Qo'shni davlatlarda endi? Endi qo'shni davlatlarga o'tadigan bo'lsak, etta ham shu kriteriyalarga qarab javob berishimiz kerak bo'ladi. Nechinchi tierdagi komanda bu? Bitta oylikdan tashqari biz shuni mana aytyapmiz-ku, minimal oylik deylik 6 million bo'lsa, yaxshi pro komandalarda 12 milliongacha bo'lsa, bu faqatgina oylik qismi. Etta ketdi, keyin sponsorski takliflar bor. Ular ham kam emas. Homiylik, ha. Misol mana Yakuza qanaqasida oladigan bo'lsak yoki Arkad jamoasida oladigan bo'lsak, keladi, misol Samsung kompaniyasi kelgan
aytadi, telefonimiz bor, sen PUBG o'yinchisan, shuni reklama qilib ber deydi. Va reklamasi uchun bir kontrakt qilinadi. Bu kontraktlarning summasi endi kompaniyani qanaqa darajadagi kompaniyaligi ham qaralinadi. Misol, o'zingiz ham bilasiz-ku odatda. Ha. Samsungdagi kompaniya yoki Coca-Cola yoki boshqalar bunaqa ishlarga necha pul berishini o'zingiz ham bilsangiz kerak. Yakuza bilan shu bitta kompaniya shunaqa chaqirishgan, reklama qilishmoqchi edi, yangi telefon chiqqandi. Blogerlarni chaqirishgan briefga. Men borganman, bitta-ikkita boshqa texnoblogerlar borgan va Yakuza ham kelgan. Menejer bilan kelgan. O'shanda shu insightlarni bilaman mana mash taraflarda. Endi bu narsani agar mana men bu menga noqulay, sababi ikkita kompaniya bilan bir shaxs o'rtasidagi kontraktdagi summani ayta olmayman. Lekin siz predachingizni bilmayman. Ko'p hozirgi kundagi predachilarda sonlarni yozish yaxshi ko'rishadi. Agar sizda bunaqa ma'lumot bo'lsa, bering, sababi to'g'ri bu odamlarning maqsadi bo'lish kerak emas pul. Mashina pul beriladi, o'rgan. O'ylaydigan yaxshi motivatsiya deb bilaman. Ha, yaxshi motivatsiya. Da, narxlarni aytadigan bo'lsa, men ayta olaman ularni. Masalan, tam reels yoki stories qiladigan bo'lsa yoki streamda chiqib beradigan bo'lsa, ham shu 10 milliondan 20 milliongacha qo'shimcha daromad. Asosan, ha, qo'shimcha daromad. Keyin o'yinchilarda yana boshqa daromad turlari bor. Bu turnirlar. Albatta, mana O'zbekistonda ham turnirlar juda ko'payib qolgan. Endi turnirlar ikkiga bo'linadi. Misol, chasin sektori turnirlari bor va prezident postanoviyasi bo'yicha turnirlar bor. Demak, unisida ham soni ko'payib qolgan. Ya'ni prezident farmoni bo'yicha ham turnirlar o'tkaziladi. Albatta. Misol, biz shu 4 yil oldin boshlagan, bir 5 yilchami oldin boshlaganimizda men juda turnir kamligini his qilganman-da. Komandalar ko'proq qancha o'ynasa gap edi, faqat daromadida emas, qancha ko'p sahnaga chiqsa, qancha ko'p o'ynasa o'yinchilarni anaqasi oshadi-da darajasi. Shunga bir turnir yetishmasligi juda katta bo'lardi. Hozirgi kunga kelib, mana shu narsa ancha o'zgargan. Oyida bir stabilni turnir bor har oyda. U bitta emas, undan ko'proq bo'ladi. Endi o'ziga yarasha kim tomonidan qilinayotganiga qarab summalar har xil bo'ladi. Turnir mana hozir siz bilan sanab o'tdik. Demak, maoshi, sponsorskiy takliflar, integratsiyalar va turnirlar dedik. Turnirlarda bizda O'zbekistonda eng katta prizovoy fond qanaqa? Mana yaqinda rekord darajasida bo'ldi turnir, O'zbekiston e-championship bo'lib o'tdi kuni kecha. Bu qanaqadir ma'noda auditoriya yig'ish bo'yicha, prosmotrlar bo'yicha va beriladigan prizovoylar bo'yicha ham rekord o'rnatdik. 350 million so'm prizovoy fondi edi. Bu bitta jamoa oladi shu. Yo'q, 350 million. Jami. Prizovoy fondi. Demak, mana top 1 birinchi o'rinni olgan jamoa qancha olgan shundan? 350 million. 3-tadan ortiq disiplina bo'ldi. Asosiysi 3-ta bo'ldi. Bu bizga O'zbekiston muhitiga bo'lgan eng mashhur o'yinlar. Bu Counter Strike, Dota va PUBG Mobile bo'ldi. Har birini 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinlari ham oldi. Summalar adashmasam 1-chi o'ringa 160 million berildi. Ha, yaxshi, zo'r. Mana O'zbekiston uchun oldi-da. Endi qo'shni davlatlarga o'tsak. Qo'shni davlatlar va xorijda endi qarang, mana qilib aytib o'taman-da, o'zi bizda kibersport haqida ozgina yana qo'shimcha ma'lumot berib ketay. Mana bizda kibersportni bo'lgan ijobiy taraflarini sanab o'tayotgan bo'lsak va daromad haqida gaplashayotgan bo'lsak, bu yosh kibersportsmen bo'laman degan odamlar uchun bu informatsiya. Yaqinda Xbox kompaniyasini bilasiz, uni CEO'si chiqdi. Gapirdi bir gaplarni. Dunyo aholisi taxminan 8 milliardda. U statistika beryapti shu ayol. Aytayaptiki, 8 milliard aholi bo'lsa, deyapti, shundan taxminan deyapti 4 milliardida internet connection bor. To'g'ri, internet bor deyapti. Internetga anaqa dostup bor.
va shu hozirgi kunda deyapti, shu 4 milliard internetga do'sti bor odamlardan deyapti, 2 milliardi gamers. То есть umumiy qilib olganda bu farq yo'q, Counter bo'ladimi, PUBG bo'ladimi, nima o'ynaydi, farq yo'q. 2 milliardi gamer ekan. 2030 yilgacha deydi. Dunyo aholisi 9 milliard bo'lar ekan. Uni prognozi bo'yicha va deydi internet connection deydi. Yana plus 1 milliard qo'shiladi va 5 milliard bo'ladi. To'g'ri. То есть 8-9 bo'ldi, 4 milliard connection, 5 milliard bo'ldi. Lekin gamerlar soni toping-chi qancha bo'ladi o'ylaysiz? Shu 1 milliardni minimum yarmi bo'ladi-da, qo'shilgan 1 milliardni. Logika bo'yicha shunaqa bo'lishi kerak, lekin o'yin industriyasi degan katta korxonalarning statistikasi bo'yicha 2 milliard gamer 4 milliard. Bu nimadan dalil? Bu industriyaning tez rivojlanishidan dalil. Voy gaplashib o'tganimizdek, biz shuni tushunishimiz kerak. Bu tendensiya shunga qarab ketyapti. Siz buni gamer bo'lasiz yoki gamer bo'lmaysiz yoki balkim tadbirkor sifatida, misol kiber sohasida o'yin ishlab chiqmoqchi bo'lsangiz, tushunishingiz kerak. Biz shu tarafga qarab ketyapmiz. Odamzotning yarmi gamer bo'ladi. Albatta. Bu nafaqat gaming, bu xordoqlanish uslubi, bu umr ingliz tilida aytganda lifestyle ga kirib ketyapti-da. Bu biz oldinlari uyga kelib bir televizorni quloqni bura ko'ramiz deydik. Hozir uyga kelib ishdan keyin kerak bo'lsa 1 soat, 2 soat gaming. To'g'ri, u nafaqat shu mana masalan yana bitta misol keltiraman. U nafaqat shu xordiq chiqarish lifestyle bu bir, ikki bu muloqot. Chunki mana masalan biz o'rtoqlarimiz bilan hammamiz ham uyimizda kompyuterimiz bor, Counter Strike o'ynagan yig'lamiz-da. Counter Strike ham uydan o'ynash mumkin. Lekin agarda yig'ilmasa, ya'ni bitta internet klubga borib hammamiz yonma-yon o'tirmasa o'ynagimiz kelmaydi. Hammamiz yonma-yon o'tirib, bir-birimizni so'kib, gaplashib, ana bir-birimizga anaqa baqirib, boshidan urib, o'shnaqasiga o'ynagimiz keladi. Ya'ni bu odamlar uchun muloqot. Ha, juda yaxshi misol bo'ldi. Boya turnirlar haqida gaplashdik. Hozirgi kunda O'zbekistonda ham juda ham xursand qilayotgan jihati turnirlar bo'lib o'tmoqda. Turnirlar har xil bor. Studentlar aro bor, pro komandalar aro bor va hozirgi kunda eng mashhur bo'layotgani korporativniy turnirlar. Siz aytib o'tganingizdek, o'rtoqlari bilan yoki bir jamoasi bilan team building ishxonani bir nima desam ekan, ruhiyatini ko'tarish uslubi bo'yapti-da. Ko'rganmisiz, yaqinda yangilikda chiqdi-ku, hali ichki ishlar xodimlari orasida anaqa Counter Strike 1.6 bo'yicha musobaqa o'tkazildi. U bir u nafaqat xordoqlanish uslubi, bu dunyo optidan qaraydigan bo'lsak, bu yaqqol misol. Kibersport nafaqat bu xordoq chiqarish uslubi, bu balkim strategiyani o'rganishi. Bu dunyo optidan oladigan bo'lsak, ko'p mudofa vazirliklari kibersport o'yinlarini va kibersportmenlarni jalb qilyapti, sababi bu yaxshi uslub, strategiyani ishlab chiqish uchun. Yaqqol misoli mana kibersport bilan mudofa vazirliklarining loyihalari bo'lmoqda. Drone racing degan o'yinlar bor. Tushunishingiz kerak, drone racingda misol u dron poygasi. Ha, poygasida buni agar siz deylik bir sportsmenni yoki bir военный odamni chaqirib uni o'tkazib dronni boshqar desiz, ancha-muncha vaqt olib qo'yadi. Lekin gamerlar uchun bu o'yinni yoshligidan o'ynab yurgan odam uchun bu juda oson bo'ladi-da. Bu ham yaqqol bir nima desam ekan, biz siz bilan ijobiy taraflarni sanaymiz, yaqol ijobiy taraf deb bilaman. Xuddi shunaqa, men ham shu davlat darajasiga kibersport qanaqadirusiga kirib kelib yordam berayotganini ko'ryapman internetda. Xuddi o'sha masalan ichki ishlar xodimlari o'ynagandek. Sal mavzudan uzoqlashib ketdik haligi turnirlar haqida. Xorijiy turnirlarda, ya'ni xorijiy o'yinchilarda daromad qanaqaligi haqida aytib bermoqchi edingiz o'shani. Mana 3-4 yil oldin shu xorijiy turnirlarni O'zbekistonning o'yinchilariga ko'proq imkon bo'lish uchun biz jamoamiz bilan rosa o'rgandik-da, qanaqa turnirlar bor mezbonlarning. Bilasizmi, dunyoning mana mashhur o'yinlari bo'lgan Amerikada ligalar, masalan, basketbol, KHL, NHL degan
xokkey bo'yicha turnirlarni prizovi fondini kibersport bilan solishtirishdi. Jami bilan. То есть qancha kibersport generate qilyapti total i KHL NHL qancha muxlislar yig'yapti va prizovoylar yig'yapti. Kibersport o'sha payt o'sha o'qigan informatsiyamga ko'ra o'tib ketgan edi. Bu degani biz har doim tushunishimiz kerak mana sponsor kim qaysi sohada sponsorga bu kibersport qiziqligini tushunishimiz kerakda. Mana futbolda ko'pincha Nike, Adidas kompaniyalari sponsor bo'lib chiqishadi yoki Puma yoki shunga o'xshagan kompaniyalar generator asosiy sponsor bo'lib chiqishadi. Kibersportda endi futbolda nimaga ular qiladi? Sababi qancha ko'p futbolistlar ularni formasida o'ynasa, misol Ronaldo chiqib Nike'da kiyganini ko'rsatsa, Nike savdosi oshadi. Demak, bu har doim sponsorlar va turnirlar bu win-win istoriyada. Demak, kibersportdachi kim buni asosiy generator deydigan bo'lsangiz, dunyo rubinida. Bu IT kompaniyalar. Har bitta kompaniya o'zini, demak, texnikalarini, IT produksiyasini bo'ladimi rivojlantirishdi. Kibersportni roli juda katta. Va kibersport bu plashatka bo'lib beryapti o'sha kompaniyalarni o'zini produktlarini release qilish uchun. Demak, bu narsalarni hammasini tushungan holda biz bilishimiz kerakki, bu hozirgi kundagi prizovi fondlar kibersportdagilar ancha balandlashib, kuniga balandlashib bormoqda-da. Har bitta shu kompyuter ishlab chiqadigan kompaniyalarni o'zini turniri bor. Misol, Lenovo'ni O'zbekistonda ham yaqinda turnirlari bo'lib o'tgandi. Dunyo miqyosida ham bo'lib o'tadi. Misol, O'zbekistonda o'tdingizmi? Ketdi O'rta Osiyodagi turnirga chiqasiz, etdi boshqa uje prizovlar ko'paygan bo'ladi. Keyin dunyodagi anaqasiga chiqasiz, etdi umuman boshqa. Misol, ma'lumotlar bersak bo'ladi muxlislarga Dota bo'yicha international turniri. Uni mana asosiy generatori o'yin kompaniyasi. O'sha Dota'ni yasab chiqqan kompaniya o'zi hisobi bo'yicha asosiy sponsor qismi. Uni bo'yicha sifralarni ham berishadi. Ketdi Counter Strike'da o'zini turniri bor. Undan tashqari Counter Strike bilan birgalikda HP'ning o'zini turniri bor. Keyin Cola'ning o'zini turniri bor. Bu turnirlar ko'payib bormoqda kundan-kunga. Sababi mana bir yaqinda men o'zim uchun savol keldi-da, mana BMW yana adashmasam Audi kompaniyalari nimaga kibersportga pul tikyapti? Yo'q, tikyapti hozirgi kunda. I men shuni biznes qismini sal tushunmayapti-dim ular tomonidan. Endi kompyuter brendlar kirishi bu tabiiy hol. Mantiqqa to'g'ri keladi. Tabiiy hol, ha. Lekin mashina kompaniyalari nima qilayotganini tushunmayapti-dim. Men o'zim uchun yaxshi bir informatsiya topdim. Bilasizmi nima qilishar ekan? Nega? Bu mavzularni gaplashayotganimiz avvalambor hammamizga yaxshi, sababi O'zbekistondagi tadbirkorlar uchun ham kibersport qiziq propagandasini qilishimiz kerak, kibersport chiroyli jihatini ko'rsatishimiz kerak. Mana mashinaqa kompaniyalar, Audi, BMW ga o'xshagan kompaniyalar hozirgi kunda yoshlarning sportligini bilyapti va bunga sponsorlik qilyapti, sababi 10 yildan keyin shu yoshlar mashina olishga borishadi. Bir 5 yildan keyin mashina olishga borishganda ular bilishadi nima mashina olish kerakligini o'sha payt. Tushundingizmi? Bu strategiya bir kun bir brand strategiyasi turnir bo'yicha boshqa narsa. Bu bir xil payt mana bizga sponsorlik etadi, ha, biz turnir qilsak nima beradi? Ustamaymiz brendni beradi. Bu kelajakda keyin kallaga kirib qoladi. Yoshlarni hozirgi kunda ishongan brendiga aylanasiz. Plus savremenni, то есть zamonaviy brendligimizni tushuntirishimiz kerak deb bilaman-da. Bir xil aytadi, "Men bizan soha kibersportga aloqasi yo'q" deydi. Mana unda Audi'ni nima aloqasi bor? To'g'ri. Borgan turnirlarda kibersportmenlarni o'sha arenagacha Audi mashinalarida olib boradi. Juda bir chiroyli bir manzaralarda bu. Men yildan yilga bu narsada katta kompaniyalar kirib kelishi kibersportni rivojlanishiga olib kelyapti.
Mana hozir okey, tushunarli. Demak, kibersportga aloqasi mundoq qarasangiz yo'q bo'lgan brendlar xorijda baribir pul tikishyapti va bundan baribir foyda ko'rishyapti. O'zbekistonda mana kibersportga aloqasi bo'lmagan brendlarga qanaqa qilib tushuntirib bersak bo'ladi shuni? Ya'ni pul tikish kerak, yordam berish kerak kibersportga deb. Qanaqa tushuntirib bersak bo'ladi ularga shu narsani? Misol, biz avvalambor tushunishimiz kerak, qaysi auditoriyada gaplashmoqchimiz? Bu yoshlar. Bu O'zbekistonni 55% da 55% foiz aholisi haqida gapiryapmiz. Va bu narsa shu aytib o'tganimdek, bugun kunda ishlama bermas u brend uchun. Lekin shu yigitlar ertaga maosh keladi, boshqasi keladi, institutga kiradigan payt keladi, uy quradigan payt keladi va o'shanda o'sha brendni ahamiyatini tushunishadi. Qanchalik bu brend yoshlar bilan ulanganligi haqida. Qanchalik yoshlarni hayot tarzi mana hozirgi kunda afsuski bu faqat davlatimizga qiziq bo'yaptida. Biz tushunishimiz kerak, hozirgi kunda O'zbekistondagi ko'p tadbirlarni, turnirlarni hammasi yurtboshimiz va davlat vazirliklari tomonidan yordam berilmoqda-da. Xususiy kompaniyalar ham bor, lekin afsuski katta qismi xususiy kompaniyalar hali kibersport bu nima va nima berishini yaxshi bilmayapti. Ya'ni asosan davlat yordam beryapti. Ha. Biz tushunishimiz kerak, bizda auditoriya kattaligini kibersport bo'yicha. Sababi bu mahsulot reklamaga o'zi avvalambor majbur emas. Kibersport mahsuloti. Sababi bu yoshlarimizni hobbisi, yoshlarimiz yaxshi ko'rgan, bilgan, qilgan ishida bu. Demak, bu narsani bizni shu assotsiatsiya kibersportda shu narsani to'g'ri boshqarish vazifamiz. Demak, kerakligidan ortiq o'ynamaslik, uni to'g'ri o'ynash va bu narsani o'yin qilib, faqat o'yin bo'lib o'ynab yurishmasdi. Masalan, turnirlar to'g'ri bersak, yaxshi motivatsiya berishimiz kerak. Ha, turnir yutdingmi? Yur biz bilan xorijga chiq. O'zingni ko'rsat. Yoki o'yinni o'ynadingmi? Senga o'xshamayaptimi? Yur biz bilan o'yinni yasash qismiga o'tamiz. Misol, game development deydi buni. Mana hozirgi kunda bizga xorijdan kelgan bitta brend aytibdi-ki, o'yin kompaniyasi menga deyapti, O'zbekistonda kibir sportsmenlaringizni beringlar. Men o'zimni kompaniyamga olaman va test-sirosh igr deydi. Misol, o'yinlarni sinaydigan odam. Ha, o'yinlarni sinaydigan odam qilib ishga olaman deyapti. Oyilarimiz juda yaxshi deydi. Uje bu narsa kibersportdan turib IT-ga o'tib ketgan qismida siz o'zingizni kibersportda topa olmadingiz mana. Nechidir yoshdasiz, lekin tushunasiz, tushunasiz. Bo'ldi, shu soha orqali boshqa sohaga o'tib keta olasiz. Bu yerda kibersport nafaqat boshlash osonligini gapira olaman, ham chiqish qismi ham oson shunchalik. Siz olgan o'pitlaringiz bilan mana men dunyoda bilgan hamma mashhur trener bo'ladim, sudyalar bu eski kibersport o'yinchilari. Ular uzoqqa ketmadi kibersportdan yoki o'yin yasagan bir odamdan tarixini o'qib ko'ringda. Bu o'yin yasagan yoki o'sha kompaniyada ishlagan yigitlar. Hammasi shu ekosistemani odamlari deb ayta olaman. Produkt anaqasi natijasi. Mahsuloti. Albatta. Doniyor aka, mana davlat asosan qo'llab-quvvatlaydi dedingiz-ku. Po faktu mana shunda qo'yib chiqsak-da, nima vazifalarni qiladi davlat? Nimalarni amalga oshiradiki, shu qo'llab-quvvatlash ro'y beradi? Mana boya sizlarni ishxonangizga kelar ekanman, bir suhbat bo'ldi sizda ishlaydigan yigitlar bilan. Aytdilarki, men o'qiganman yuridik institutda dedilar. Shu 2016 dan boshlab turnir bo'lishni boshladi dedilar. Ungacha esimda bor edi, turnir quvoqchi edi bizning institutimizda, ruxsat berishmadi. Sababi mumkin emas deshti, kibersport bu nima? Qonli o'yin mumkin emas. Mana ancha vaqtgacha bu telekanallarimizda ham ko'rsatmasdi. Mumkin emas bo'lgan. Mumkin emas bo'lgan kibersportni sabab qonli bo'lgan psixikaga zarar deyishgan. Buni mana davlatni asosiy vazifalaridan biri shuni hozir mana tuzilgan strategiyasini
realizovat qilish. Bu juda to'g'ri ketilmoqda. Hozir mana ko'rasiz, oradan mana Qirg'izistonning prezidentiga 2 yil bo'ptiki. Qarang, umuman O'zbekistondagi kibersport mutlaq o'zgardi-da. Biz shu turnirlar qilar ekanmiz. Biz oldin arenaga joy topolmasdik. Qatta qilsak bo'ladi derdik-da. Hozir lokatsiyalar juda ko'p berilmoqda. Mana bu yerda qilsak bo'ladi, bu yerda qilsak bo'ladi. Va yana bir mana bir juda xursand qilgan o'zimni gaplarim bor edi. Shos bo'lib o'tdi O'zbekistonda. I shu shos summitini qoshida shos shaharlari uchun turnir qilinishi kerak bo'ldi. Studentlar uchun. Shuni bizni assotsiatsiyaga yuklatilgan edi. O'zbekiston qabul qilayotgan shahar bo'lgani uchun turnirni ham O'zbekiston qilib bersin. Birinchi marta bu narsa bo'ldi-da u summitni qoshida. Biz shu ishni qilar ekanmiz. Davlat bilan birgalikda qilinayotgan loyiha bu. Va bu adashmasam final etaplari Inha institutida bo'ldi-da o'sha payt. Va bizga qo'shni davlatlarimizdan har bitta federatsiya assotsiatsiyalarini tashrifida rahbariyati hammamiz yig'ildik, studentlar yig'ildi qo'shni davlatlarimizdan. O'zbekistonda shu qarordan keyin rivojlanib ketganini ko'rib turib, ularni bo'lgan bizga havasi nima desam ekan, bu qilinayotgan ishlar mevasi deb bildim. Ko'rsangiz, mana bizani hamkasblarni bo'lgan bunga qaniydi bizada bo'lsa-da ishdi. Ochiq gap. Qaniydi bizada shunaqa rahbariyat bo'lsa-ki, davlatimiz shunaqa ularda ham ancha muncha ish qilinmayapti. Men ularda yomon, bizda yaxshi emas. Bizda demak qanaqadir ma'noda effektivni qilinayotgan bo'lsa kerak. Doniyor aka, mana men aytdim-ku, reels chiqarganimda universitet tilida kibersport fakultet chiqadi deb odamlarga juda ham yoqib ketuvdi. Hamma yoz, masalan, tarqalib ketdi reels, bir 1000tami, 2000, balki 5000 уже esimda, juda ham ko'p kommentariyalarda odamlar bo'ldi, o'sha yoqqa kiraman, bo'ldi, o'sha yoqqa kiraman, bo'ldi, o'sha yoqqa kiraman deb yozishgandi. Bilamanki odamlar mana ularga rostdan mana chiqmasa, qanaqadir e'lon chiqmasa, mana mana shu universitetda bo'l ochildi, topshiringlar deyishmasa, o'zidan o'zi kam odam qiziqadi. Sizga mana hozir o'zidan o'zi qiziqayotganlar ko'pmi? Hali ochilmagan fakultet, lekin уже qiziqishi boshlashgan. Ha, bu nafaqat kibersportmenlarni, balki ularni ota-onalari ham chiqadi bizaga. Mana shunaqa narsa bo'lar bormi? Uchibni sentringlar bormi degan savollar ham bo'ladi, o'quv markazingizlar bormi deb so'rashadi bizdan. Mana hozirgi kunda bu bo'yicha endi bu boy aytib o'tganimdek, biz buni qanaqa o'ynashni bildik. Birinchi, endi qanaqa buni o'ynashni o'rgatish qismi bilan shug'ullanamizda. Hozir mana mana jismoniy tarbiya instituti nima deb to'g'ri aytganda, jismoniy tarbiya universitetidan bu loyihani ustida ishlayapmiz. Bu loyiha bo'yicha siz topshirsangiz bo'ladi va 4 yil bakalavriat o'qiysiz. Undan tashqari bir ligotni qismi bor kibersportmenlar uchun, bu yangiligimiz. Ya'ni xos topshirib bo'ladi. Xos topshirib bo'ladi. Yo'q, loyiha ustida ishlayapti. Mana dokument, normativni dokument pishsa, как допишется все нормативные документы, потом они объявят о конкурсе, можете вступать, надо экзамены сдать и так далее, и там потом. То есть, мы начнем с... Jismoniy tarbiya institut bilan birgalikda hozir ishlayotgan loyihamiz yakuniga qarab bormoqda. Va bu bitgandan keyin siz 4 yillik bakalavriatga topshirsangiz bo'ladi, imtihonlarini to'g'ri topshirsangiz. Buni undan tashqari yana ligotni qismi ham bor. Mana siz agar O'zbekistondagi kibersportmen bo'lsangiz va siz O'zbekistondagi 1 yil ichidagi hamma turnirlarni yutib chiqib, reytingingiz eng baland komanda bo'lsangiz va jahon chempionatiga qo'llanma kiritsangiz, sizni shu institutga imtihonsiz qabul qilishingizni ko'rib chiqib,
olsak bo'ladi. Biz birgalikda shuni harakatda birgalikda shunga topshirsak bo'ladi. Mamnunmanki, mana sizlarga masalan aholini orasida mana shu talab to'liqroq tushunib olishingiz uchun qanaqadir statistika kerak baribir, to'g'rimi? Ya'ni qancha odam qiziqyapti va ko'proq odam qiziqayotgan bo'lsa, buni haligi qo'llab-quvvatlanishi kuchayadi deb o'ylayman. O'shanga mana tomoshabinlarga savol, obunachilarga savol, izohlarda yozib ketinglar. Agarda mana agarda emas, qachonki universitetlarda kibersport bo'yicha fakultet ochilsa, ya'ni ta'lim ochilsa, siz mana shu fakultetga kirgan bo'larmidingiz yoki masalan siz ota-ona bo'lsangiz, kim bolangiz bor bo'lsa, bolangizni shu sohaga bergan bo'larmidingiz? Albatta, izohlarda shu narsani yozib ketinglar. Xorijiy davlatlarda, ya'ni rivojlangan davlatlarda bu industriya o'zini-o'zi ko'tarib ketdi-da, o'z-o'zi rivojlanib ketdi. Bizda ha, hammasida emas, lekin nu umumiy olib qarasak shunaqa. Bizda nima yordam berishyapti bu narsaga, mana ko'tarilsin deb. Chunki men shu yangiliklar o'zi jamiyat subyektiv fikrim bildiraman. Jamiyat mana kibersportni davlat qo'llab-quvvatlaganini sezishganda faqat pozitiv nima effekt ko'rganman odamlarda, ya'ni hamma qiziqib ketgan, hammaga yoqib ketgan bu narsa. И bu narsani bir muxlislarimiz ko'radigan jihatlari bor-da, shu aytganimizdek poddeshka deyamiz-ku. Lekin ko'rmaydigan taraflari ham ancha-da. Uni biz bilamiz ichkaridan. Bundoq qilinadi deb o'ylashadi. Bu juda katta bizaga hozir yordam berilmayapti. Mana yaqqol misol, mana shu Tencent kompaniyasi server qo'ydi-ku PUBG Mobile bo'yicha. Shuni qo'shni davlatlarimizga borgan, endi qaysi shaharligini aytib o'tirmayman. Borgan, sizlarga joylamoqchimiz degan. Vazirlik federatsiyasiga-da, kibersport federatsiyasiga borib turib, bizaga qanaqadir aloqa vazirligiligami yo'q, qanaqadir olib boringlar degan o'sha qo'shni davlatimizda. Va shu gap-gapligicha qolgan. Rahbariyatgacha olib chiqisha olmagan ham bu mavzuni. Bu narsa nima desam, bizaga kelyapti, keyin o'sha kompaniya u qo'shni davlatda ishi bitmagandan keyin kelyapti, bizaga aytyapti. Shu narsa bor, ruxsatini faqat O'zbekistonda server o'rnatish uchun katta idoralar ruxsat berish kerak, vazirliklar ruxsat berish kerak bu narsaga. Shuni sizlarga qo'ysak bo'ladimi deyapti. Biz bu narsani olamiz, assotsiatsiya bo'lib, keyin bu narsani xat hujjat qilib chiqazamiz va kerakli idoralar, hamma vazirliklar bizga qo'llab-quvvatlab, o'sha aytib o'tganimdek, postanovleniye prezidentani bu yozilgan-ku hammasi, serverlar qo'yilsin, pinglar kamaytirilsin degani uchun juda oson bitdi-da, o'sha xorijiy kompaniyaning O'zbekistonda ishi. Yashil chiroq bo'lib ketdi hammasiga. Tushunyapsizmi? Bu bitta odam yo bitta bir kibersport komanda yoki bitta bloger ish emas, bu umumiy ish, bu strukturani hal qilish kerak. U bizda shu bo'yapti-da. Shu narsadan men juda xursandman. Ajoyib. Bu narsa ajoyib va shu savol kelib chiqyapti. Mana prezident farmon chiqishdan oldin mana shu ideya paydo bo'lgan-ku, kibersportni davlat darajasida rivojlantirish, davlat darajasida unga yashil chiroq berish. Shu ideya paydo bo'lgandan prezident farmon chiqqunicha qancha vaqt o'tdi? Biz shu farmongacha nima desak ekan, buni farmonda chiqilgan, yozilgan, aytilgan va qilinish kerak bo'lgan ishlarni tushimizga ham kirmagan. Ochiq gap aytaman. Sababi itta qilinayotgan ishlar borki hozirgi kunda farmondan keyingi. Undan katta narsalarda. Uni biz kibersportsmenlar bilan nima desam ekan, tushimizga ham kirmagan ochiq gap. To'g'ri, balkim qaysidir qiyinchiliklarini biz shu payt farmondan oldin bilganmiz, ko'rganmiz-ku. Lekin uni yechimi qanaqaligini ham bilmaganmiz-da. Biz uchun farmon bu zo'r dorojniy karta-da. Hozir nima masaladan keyin nima masalani yechish bilyapmiz. Bu takiy est. Shu gaplaringizdan keyin, shu mana hozir aytib bergan narsalarimizdan keyin
umumiy qanaqadir katta tushuncha shakllandi deb o'ylayman. Mana shu podkastni eshitgan odamlarda, ya'ni holat qanaqa kibersport bilan davlatda, lekin shu odamlarda savol tug'ilsa kerak. PUBG haqida gapirdingiz, zo'r case. PUBG keldi, o'zbek tili kiritildi. A PUBG'dan ko'ra yana qanaqadir boshqa o'yinlar rivojlanadimi? Ya'ni boshqa o'yinlar tam boshqa o'yinlarga turnir o'tkaziladimi? Qanaqadir ularga ham infrastruktura yaratilib beriladimi? Masalan, mana Dota bor, PUBG bor, Counter Strike bor. Uchta eng mashhur o'yin O'zbekistonda. Mana masalan ofisimizda men qotib qolgan Counter Strike-chiman. Yur o'ynaymiz desa, faqat Counter Strike 2 o'ynayman, CS 2 o'ynayman bo'ldi. Yaxshi ham 1.6 emas ekan. CS 2 o'ynayman. Mana ofisdagilar aka Valorant o'ynayman, zo'rroq, zamonaviyroq, qiziqroq deb majburlashadi. Shunga mana nima itarib turishadi, naqa Valorant o'ynayin deb. Va o'ylaymanki, Valorant o'ynaydiganlar O'zbekistonda nega Valorantdan turnir qilmaysizlar deb aytsa kerak. Shunga qanaqa javob bergan bo'lardingiz? Talab taklifni shakllantiradi deb bilaman. Umuman men nima demoqchiman? Hozirgi kunda kattaroq mana 55% yoshlarimiz bormiz, shuni katta foizi shu o'yinlarga, ayni shu o'yinlarga qiziqishini bildiryapti-da. Misol aytganingizdek, eng mashhurlarini biri yana sanab chiqsak, Dota, Counter Strike, PUBG Mobile, keyin undan keyin mening fikrim bo'yicha ko'p bizga keladigan, mening fikrim deganim bizga ko'p keladigan zaproslar bo'yicha FIFA, PlayStation degi, PS va hokazo oyog'i ketaveradi. Endi biz ham xohlardik, qaniydi imkon bo'lsa-ku, hammasidan qilsak-dek, ko'proq qilsak turnirlarni. Misol uchun ba'zi bir o'yinlar bor, hozir yangi chiqdi va uni auditoriyasi endi shakllantirilmoqda. Misol Valorant degan o'yinni mana ko'p eshitamiz. Apex deyshada bir yana bir qator o'yinlar bor. Bizda ham avvalambor rejada bor bo'lib bo'yicha turnir qilish, lekin bir xil payt bo'ladi, mana bir xil kompaniyalar keladi, misol bizaga deb turnir qilib berib sizaga deydi. Bo'ldi, kelishdik, turnir qilamiz deymiz, biz aytamiz. Ko'pchilik deymiz, mamu o'yin bo'yicha turnir qiladi deymiz. Biz bilgan Dota, Counter Strike, PUBG Mobile deymiz. Lekin xohlasangiz deymiz, yengilik qilib bir Valorant qilib ko'rasizmi desa, u birinchi bo'lib beradigan savol nima bo'ladi? Auditoriyasi qancha bo'ladi? Nechta odam o'ynaydi? Nechta odam o'ynaydi? Ahvat nechta bo'ladi mo'n qilsang deydi-da. Endi nima deysiz? Haqiqatga qaraydigan bo'lsak, rostdan ham Dota, Counter Strike, PUBG Mobile bizning regionda bir qanaqadir absolyutni liderlarda. Buni biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Biz belgilamaymiz uni. Uni odamlarning o'zini xohishi belgilaydi, qaysi o'yinni o'ynashni boshqa qilish. Lekin bu sonli o'zgarsa kerak deb bilaman. Yaqin kelajakda yanada mashhur o'yinlar chiqadi. Odamlarning qiziqishi o'zgaradi. Mana o'sha o'z aytgandek Dota 1 emas, yaxshi ham Dota 2 o'ynayman deysiz. KS. Mana buni olib qarasak, siz ham qiziqishingiz o'zgardi qanaqa ma'noda. To'g'ri, bitta brend ostida-ku, lekin baribir ham boshqa o'yin deb bilaman ularni. Xuddi shu singari ertaga bu Counter Strike emas, boshqa o'yin o'ynashingiz, qiziqishingiz uyg'onishi gap bo'lishi mumkin. Demak, mana odamlar kam bo'lgani uchun hozircha shu homiylik qiladigan kompaniyalar ham qiziqmayapti. Ya'ni kim pul bersa, o'sha keyin mana mana shunaqa turnir qilamiz deb aytadi, to'g'rimi? Buni keyin chetdan turib qaraydigan bo'lsak, regional holatini o'zi O'zbekiston shu qaysi muhitda joylashgan, qaysi regionda joylashgan O'rta Osiyo davlatlarida shu o'yliq mashhur o'zi. U bitta faqat yana bizning xohish emas, u mana shu Osiyo kontinentida o'zi shu o'yliq qiziq. Misol Yevropani qaraydigan bo'lsa, yetti holat sal boshqacharoq.
shu o'yinni alternativniy boshqa yo'nalishlar boshqa brenddan ketyaptida. Eng zo'r misol PUBG bilan Fortnite bo'lsa kerak. Yaqqol misol shu bo'la oladi. O'zi o'zingiz ham aytib qoldingiz-ku, hali PUBG nega bizda ommalashib ketdi? Chunki ha, u mani subyektivniy fikrim, o'ylaymanki, shu mana hammamiz nimaga o'ynaydi shu o'yinni? Sababi o'sha payt bu rinokdagi bor yagona bir o'yin. Kelasiz, o'ynaysizda o'yindan tashqari muloqot yaratib beradi do'stlaringiz bilan. Bu aytganingizdek, o'zi bir do'stlar bilan mana ingliz tilida hangover deydi-ku, bir ko'rishib turib, oqibatda team building yaratish uchun yaxshi muhit yaratib beradigan o'yin bu. Bu men subyektiv fikrim deyapsiz, lekin juda ham to'g'ri fikr deb o'ylayman. Nega? Chunki karantin paytida biz PUBG da yashirdik-da. Bir-birimiz bilan ko'risha olmasdik. Endi anu video vizflardan gaplashib o'tirish zerkarliroq bo'lardi. Biz PUBG da kechasi bilan yashab chiqardik. Kechasi bilan gaplashib o'tirardik. Mana qattadir o'rmonda snayperlarda yotimiz 4 kishi prikolli qilib gaplashib o'tiramiz-da, snayperga qarab o'tiramiz bir xilda. Eng qiziq hikoya, bitta o'rtog'imni tug'ilgan kuni karantinda bo'lib qolgan. Tug'ilgan kunini lobby sotib olganmiz, haligi 4 ta emas, ko'proq odam qo'shila oladi-ku. O'sha lobbyni sotib olganmiz, anaqa tiketini tug'ilgan kunini PUBG da 10 kishi o'tkazganmiz. Gap yo. Bir yana narsa haqida gapirmoqchiman. Mana nimaga PUBG Mobile O'zbekistonda mashhur. Men PUBG Mobile emas, bunga strukturani qaraydigan bo'lsak, PUBG Mobile bu o'zi mobile gaming. Boya suhbatimizdan boshda aytdikki, 3-4 turini, mana mashhur 3-4 turi bor. Mobile kibersport bor, PK, kompyuter kibersport bor i konsolni. PlayStationga o'xshagan narsa Xbox. O'zi orasida shularda ham o'ziga yarasha statistikalari bor. Qaysi biri tez rivojlanyapti, qaysi biriga nisbatan. Bizda qanaqa? Mana payti bo'lgan PUBG kompyuter o'yinlari birinchi chiqqan va tez rivoj olganda, hozirgi kunda shu statistika o'zgaryapti. Uni esida bor, D&D paytlari bo'lardi, kompyuter boshqa bo'ldi. Hozir eng tez rivojlanayotgan anaqa sonlar bu mobile gamingda. Mobile gaming nimaga rivojlanayapti bunaqa tez degan savol ham mantiqiy javobi bor-da, sababi uni ommabopligi. Misol, har bir odamda qo'lida telefoni bor-da. Keyin buni ommabopligidan tashqari telefonni kompyuter yoki konsolga bo'lgan nisbatan kamyonmabroq-da telefon. Misol, yaxshi telefonni osiz bo'ladigan narx, yaxshi kompyuter narxidan ancha arzon bo'lgani ham bir zo'r telefon olishingiz ham shart emas ko'pincha. Ha, shuni aytmoqchiman-da, uni shu ommaboblikdadir-da yana bitta faktor. Nimaga bu dunyoda hozir bu nafaqat O'zbekiston dunyoda rivojlanyapti-ku. Yana bitta sababi mobile gamingga mana dasturchi yigitlar ko'rayotgan bo'lsa bizani. Kompyuter o'yinini yasash juda qiyindir, katta komanda kerakdir, bunga sarmoya kerakdir, lekin men ko'p yigitlarni uchratdim, mobile gamingga o'zi o'yinni o'tirgan holatda yaratib qo'yganlarni ko'rdim-da. Demak, nima demoqchiman? Mobile gaming kibersportdan orasidan ajratayotganim sababi mana shunga ko'proq e'tibor beringlar. Bunga kerak bo'lsa kichkina komanda yig'ib bo'lsa ham, IT jamoa yig'ib shuni ustida ishlash kerak. Buni jahonga olib chiqishga harakat qilsa bo'ladi. Endi to'g'ri kibersport o'yini bo'lib ketmas-ku o'yin, lekin qanaqadir ma'noda bu sohani rivojlantirish hissasini qo'shishsa bo'ladi-da. Plus, plus. O'zbekistonda ham mobile gaming oshib ketyaptimi PKga qaraganda? Bu narsa umumiy qilib aytdim, dunyoda shunaqa ahvol, shunaqa holatda deb. Xususan O'zbekistonda ham xuddi shu. Mana o'zingiz ham nima deb o'ylaysiz? PUBG'ni fan audiotami yo Counter Strike'dan? PUBG'ni, ha, PUBG'ni. Telefon hammaning qo'lida, любой joyda o'ynab ketishadi, to'g'ri. Mobile ommaga ko'proq tarqalgan. Doniyor aka, mana O'zbekistonga qaytib kelsak-da, O'zbekiston miqyosida mana dunyoda har xil xalqaro musobaqalar bor.
Ya'ni masalan, Dota bo'yicha International bor. Там Counter Strike o'zining musobaqasi bor-da, xalqaro hamma ko'radigan. Ya'ni u boshlansa, butun dunyo ko'radi o'sha narsani. Mana shu xalqaro musobaqalar O'zbekistonga keladimi? O'zbekistonda o'tkaziladimi? Bu bo'yicha bizda ham bir loyihalar, bu bo'yicha mehmonlar ham kelgan. Biz O'zbekistonni turizmni kuchaytirish uchun mana shunaqa turnirni operatorlarni O'zbekistonga taklif qilganmiz. Keliklar mana Samarqandimizda hamma imkoniyatlar bor, arena ham bor, qanaqa ko'rinishda infrastruktura tashkil etilgan, keliklar qilinglar. Biz O'zbekistonni qanaqa ma'noda kibersportni qo'llab-quvvatlayotgan davlat deb dunyoga e'lon qilyapmiz-ku. Shunga chaqiryapmiz. Mana yaqinda bizga xorijdan mehmonlar keldi, kompaniyalar keldi. Shuni yoshlar agentligi bilan Min sport vazirligi, AKT vazirligi bilan birgalikda ishlab chiqyapmiz. Xorijiy turnirlarni O'zbekistonda o'tkazish qismini. Regional qismini yo'q deganda regional qismini qilishi. Bu narsalarni hali nima desam ekan, hujjatlar qo'l qo'yilmaguncha men ayta olmayman-da. Tushunarli. Nima desam ekan, lekin men hammasini tushunib bo'ldim. Ingliz tilida NDA deydi. NDA'ga qo'l qo'yilgan maxfiylik narsasi bor buni. Lekin biz har doim shu narsaga harakat qilganmiz va bizning davlat qo'llab-quvvatlayapti. Bu narsada bizdan kerak bo'lsa davlatimiz talab qilyapti shu narsani. Hamma narsani shu O'zbekiston regionda shu bo'yicha lider bo'lishimizni xohlashyapti-da. Shunga bir necha kompaniyalar bilan bu narsa hozir muhokama qilinmoqda. Yaqin orada yaxshi xabar kutib qolinglar. Nima deb o'ylaysiz? Taxminan qachon? Mana xabaringiz bormi yo'qmi? 25-26 yil O'zbekistonda yurtboshimiz o'zlari e'lon qildilar. Rossiyadagi Kazanda igri budushuvida O'zbekistonda bo'ladi deb aytdilar. Bu ham shu siz berayotgan savolga to'g'ri keladi-da. Bu xalqaro, bu ham adashmasam 200 ga yaqin davlatmi, bu nechadir davlat qatnashgan ekan Kazandagi tadbirlarda. Shu narsa hozir birinchi Qozog'iston, Qozog'istondan keyin O'zbekistonda bo'ladi deb aytamiz. Bu mana shu kelajak, shu to'xtasi kelajak o'yinlar, u qanaqa o'yinlar? Mana aytib o'tganimizdek, kibersport bu digital sport, digital i traditsion sport bu physical sport. Shuni bir qanaqa ma'noda aralashmasi bo'lib, VR bilan bo'lsa kerak. Digital sport deydi, yarmi digital, yarmi digital. Shunaqa o'yin turlari bo'lib, 50% kibersport bo'lgani uchun shu narsani biz ham O'zbekiston kibersport assotsiatsiyasi tomonidan tayyorgarligimizni ko'rish boshlaganmiz. Mana yaqinda bo'lib o'tgan tadbirimizda O'zbekiston championshipda hozir biz уже boshladik turnirlarda fizikal bilan digitalni aralashtirishni boshlangan. Basketbolistlarimizni chaqirdik. Birinchi basketbol bo'yicha ikkita komanda bellashdi-da. Bu ajoyib biz uchun tajriba bo'lyapti-da hozirgi kunda. Yangilik-da bu ham. O'ynadi-da, misol uchun 1-0 ga bir komanda yutqazdi. Keyin ular boradi-da PlayStation'da xuddi shu basketbol elektron formatda o'ynashdi. Bu narsa bo'lib o'tdi. И ikkinchi komanda agar teng o'ynasa 1-1 bo'ladi, yana qaytadan o'z bellashishadi. Agar birinchi komanda yutgan komanda 1-0 yutgan komanda yana bir marta elektronda ham yutib qo'ysa 2-0 bo'lib yutqizdi bo'ladi. Natijalarga bo'yicha. Birinchi marta eshitsangiz ajoyib ekan. Bu narsa nima yaxshi jihatlari bor? Demak, kibersportmenlarimizni jismoniy tarbiyasini kuchaytiradi avvalambor. Yoki bunaqasiga qaraydigan bo'lsak, sportmenlarimizni olib turib, mana bunaqa
strategik mishleniyasini oshiradi o'yin orqali. Bunda chunki o'zingiz basketbol bo'ladi yoki futbol bo'ladi o'ynasangiz, bir payt mana televizorda futbol ko'ramiz deb oshirmaysanmi, ana ochuvdingiz. Chetdan ko'rtiramiz deb. Tepadan ko'rinadi. Bizga o'yin strategiyasi ko'rinadi o'yin. Ana tin yop ochilib qoldi deymiz. O'zingiz o'ynaganda unaqa sizga zo'r ko'rinmaydi u. Ularni ko'rasiz, to'g'ri qasr qismigacha, lekin past qismdan ko'rasiz-ku. Xuddi shu singari bu sportsmenlarimizga ham bu narsa foydali, kibr sportsmenlarimizga ham foydali deb bilaman. Doniyor aka, mana suhbatimiz mobaynida mavzuni yaxshilab ochib berdi. Men o'ylayman, bu podcast yaxshi ketadi, ko'p prosmotrlar bo'ladi, chunki insightlar ko'p va bu mavzuda hali adashmasam hech kim gaplashmagan bu mavzuda. Va oxirgi savol bermoqchiman. Endi birinchidan agarda mana farzandingiz masalan katta bo'ldilar, institut kirishlari kerak, kibersport fakulteti o'sha paytda ochilgan bo'lsa, bergan bo'larmidingiz? Shu zo'r savol bo'ldi oxiriga. Bu birinchidan davom bor. Davom bor. Hozircha mana men javob berib turaman. Bu savolga javob berishni oldim bir narsani aytib o'tmoqchi edim. Mana boshida mashxonaga kirar ekanman, men sizga aytdim. O'zi bu bizan soha, yangi soha. Mana bunga dedim, shu mana 2000-yillarda zabtda bo'lgan, buni unaqa underground bo'lgan bu ommaga chiqmagan edi kibersport deb aytib o'tdim. Shuni inobatga olasiz dedim. Xususan soha yangi bo'lgani uchun biza assotsiatsiya ham hali yangimiz, qanaqadir ma'noda o'zimizga yarasha kamchiliklarimiz bor. Mana biz bunaqa turdagi intervyularga harakat qilamiz ko'proq qatnashishga, lekin baribirga ham biz berayotgan informatsiyalarning o'zi ham hali qanaqadir ma'noda yangi bo'lgani uchun bizlarni kamchiliklarni to'g'ri qabul qilasizlar deb o'ylayman. Albatta. Balki 10 yildan keyin men ham intervyu berishda bir hunarim oshib qolar. Men hozircha qilingan xato gaplar uchun to'g'ri qabul qiladi deb o'ylayman auditoriyamiz. Bu narsani yaxshi qismlarini olib chiqishga harakat qildik. Bergan savolingiz bo'yicha boy aytganimdek, men asosiy narsalarga qo'limga tushunchani men aytganimdek bo'lishini xohlardim. O'sha aytdik-ku, biz o'zimiz bilamiz-ku, nima oqu, nima qora. Farzandlarga ham ularni yetkazishga harakat qilamiz. Shu narsani nima oq, nima qorani anglab olganidan keyin o'zi samostoyatilni o'zi fikrlashga va o'zi tanlovlar qilishiga xalaqit bermaslikka harakat qilaman. O'ylaymanki, bir kun kelib shu qora qismiga to'g'ri keladigan ish shug'ullanaman demasa, qolganiga men unaqa qattiq qaramasam kerak. Eng muhimi shu halol ish bo'lsin. Yurtiga, davlatiga, ummatga foydasi tegadigan ish bo'lsa, men xursand bo'laman. Tushunarli. Bizda podkastimizda har doim oxirida bonus savol bor. Ya'ni masalan, mutaxassislar kelishadi, olimlar kelishadi. Olimlar kelsa, ularga fan nima degan savol beramiz. Ya'ni ommaga fanni o'z ko'zingiz bilan qanaqa ko'rasiz, qanaqa yetkazib bergan bo'lardingiz, tushuntirib bergan bo'lardingiz deb degan savol beramiz. Mutaxassislarga, masalan, agarda rejissyorlar kelsa, kino nima, marketologlar kelsa, marketing nima deb savol beramiz. Sizga beradigan savolim kibersport nima? Savolingizga javob berar ekanman, buni asosiy faktorlarini biridan birma-bir sanab chiqaman. Kibersport bu tenglik, kibersport bu imkoniyat, kibersport bu intellekt deb aytaman va bundan-da ko'ra ko'proq faktorlari bor. Men bu shu birinchi o'ringa shu imkoniyat degan so'zini tushuntirishga harakat qilaman. Mana ko'p hozirgi kunda ko'p podkastlar eshitamiz, boshqa bir informatsiya olamiz deb. Bundan oldin ham bu suhbatda gaplashdik. Hozir kunda ko'pchilik o'ziga o'zi savol beradi. Nima ish bilan shug'ullansam ekan, nima biznes qilsam ekan degan yoki nima mutaxassislik tanlasam ekan debdi. Mana hozirgi kunda sun'iy intellekt degan narsalar chiqyaptida. Ko'pchilik aytyapti, sun'iy intellekt bizni mutaxassisligimiz, ishimizni olib qo'yadi.
deb aytishyaptida. Bu degani qaysidir sohalarda mutaxassislarda qanaqadir ma'noda kriziz keladi. Demak, bizda tanlov bo'lish kerakdi. Yo buni olib bizga shikoyat qilib depressiyaga tushib yuramiz. Bu voy ketib qolyapti, voy naqbotdi deymiz. Yoki bir tomondan ketyapti imkoniyat, bir tomondan kelgan imkoniyatlarga qaraymiz. Misol to'g'ri bo'ldi. Qanaqadir ma'noda mutaxassislar soni misol uchun to'kir deyiladi, to'kir degan soha bor, mutaxassis bor. Hozirgi kunda qanaqadir apparatlar chiqqan, lazerni shu to'kirlarni ishini qiladigan boshqa mexanizmlar chiqqan, texnikalar chiqqanda u soha demak o'ldi, yo'q bo'lib ketdi degan emas. Demak, nima chiqdi? O'sha sohada ishlaydigan robotni boshqaradigan mutaxassis chiqdi demak. Yangi imkoniyat ochildi-da. Xuddi shu singari kibersportdan bu yangi imkoniyat bitta bugungi kunda nafaqat kibersportmen bo'la olasiz. Aytib o'tganimizdek, operator, trener, kommentator, turnirni operator, deylik, o'yin razrabotkachisi, o'yin test qiladigan odam, bu o'yinni keyin o'ynaydigan odam ham, to'g'risi, bu hammasi imkoniyat. U soha ko'zimiz oldida yaratilmoqda. Yo buni hozir qabul qilib, uni ustida ishlaymiz, imkoniyatlarni qo'lga kiritamiz. Yoki nima desa ekan, oldimizdan iskustin intellekt olib qo'ydi deb nima desamga shikoyat qilib yura olamiz. Boya bu narsa ham qolib ketuvdi. Mana hozirgi kunda iskustin intellekt mavzusi ochilib ommalashib bormoqda. Bizan sohani ham cheklab o'tmadi bu mavzu. Mana hozir Helldivers degan o'yinni men shu bir informatsiya oldim, qanchalik to'g'riligini bilmayman. Siz ham tekshirib olsangiz bo'ladi. Aytishyaptiki, mana u yerda qanaqa squad gamingda 4 ta kishi bo'lib tushasizlar, o'yin o'ynaysiz. I shu sizga raqobat qiladigan o'sha dushmanlar deylik, o'yin ichidagi ularni programmirovanni emas deyishyapti, iskustvenniy intellekt orqali programmirovanni deyishyapti. Demak, kartani qaysi qismida bo'lmasangiz ham, o'sha dushmanlari sizni o'sha yerda topyapti-da. Oldin o'yinlarda bir bug degan tushuncha bo'lardi. Siz o'yin kartani chetida yursangiz, sizni hech kim tuta olmasdi-da. Men nima demoqchiman? Zamon o'zgarmoqda, yangi texnologiyalar, yangi imkoniyatlar ochilmoqda. Yoshlarimizga tavsiya beraman, ularni hozir ZCCS deydi-ku, ushlashga va mutaxassisi bo'lib ketishga. Kibersport bo'yicha juda ko'p mutaxassislar yetishmayapti bizaga. Yana bir chiroyli gap bilan yakunlagim kelyapti. Iskustvenniy intellekt ishlarni olib qo'ymaydi dedi bir odam. Sun'iy intellekt ishlarni olib qo'ymaydi. Sun'iy intellektni o'rgangan odam ishlarni olib qo'yadi degan gap chiqdi yaqinda. Shunga qo'shilaman. Demak, shu sohalarning egasi bo'linglar. Rahmat kattakon. Juda ham super foydali, insightlarga boy podcast bo'ldi. Mana 1-2 yildan keyin yana o'zgarishlar katta bo'ladi-ku. Yana bir marta chaqirganimizda kelib, bizga hammasini yana bir marta aytib berasiz degan umiddamiz. Rahmat kattakon. Kelganingiz uchun rahmat.